Hop. Bir. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Menimcha ovozim yaxshi eshitilyapti. Bismillahni boshlaymiz. Birinchi kun, ya'ni ki sohaga kirish va faoliyat yuritish haqida bo'ladi. Bismillah deb demak, kirishaveramiz. Agar sizlarga ovozim yaxshi eshitilayotgan bo'lsa va ekran yaxshi ko'rinayotgan bo'lsa, ikkita plus yuboramiz guruhga. Guruhga yozish huquqi bor. Hop. Aha. Zor, zor. Yetadi. Rahmat hammaga. Xo'p, endi bizda hammamiz bilamiz, hozir reja asosida dars o'tishimiz kerak bo'ladi. Birinchi kun nima edi? Sohaga kirish va faoliyat yuritish va uni ichida bir nechta punktlarni bugun biz o'rganib chiqishimiz kerak bo'ladi. Demak, birinchi punktimiz bu UX UI dizaynga bo'lgan talab va sohaning dolzarbligi ekan. Xo'p, men sizlardan iltimos qilaman. Hozir hammaga 1 minut vaqt beraman. 1 minutni ichida hamma o'zini oldiga ruchka va daftar olib kelib olsin. Ya'niki qanaqadir bloknot, ruchka olib kelib olinglar. Bizda yozishimiz kerak bo'lgan juda ham muhim bo'lgan ma'lumotlar, informatsiyalar bo'ladi. O'sha vaqt kelganda darrov yozib olish uchun tayyor holatda bo'lishingiz kerak. Bu haqiqiy dars uslubida, haqiqiy mana shu sohani o'rganishga yondashuv bo'ladi. Ana shuning uchun bu narsa juda ham muhim. Vaqt ketdi, men vaqtga qarab qo'ydim. 1 minut hammaga tayyorgarlik qilib olish uchun ruchka va daftarlarimizni oldimizga tayyorlab olamiz. Xo'p, demak, 1 minut o'tdi. Agar hamma tayyor holatda bo'ladigan bo'lsa, 5 raqamini yuboramiz. Guruhga 5 raqamini yuboramiz. Shunda men bilamanki, hamma tayyor, ruchka, daftar oldimizda tayyor holatda turibdi. Demak, yuborishimiz mumkin bo'ladi 5 raqamini. Agar sizda ruchka va daftar oldingizda tayyor bo'ladigan bo'lsa, guruhga 5 raqamini yuboramiz. Keyin darrov asosiy mavzuga kirishib ketamiz. Aha, zo'r, zo'r. Gap yo'q. Demak, boshlayveramiz emasa, bismillah deb. Demak, hozir sizlar bilan gaplashadigan birinchi narsamiz bu UX va UI dizaynerga bo'lgan talab va bundan tashqari sohaning dolzarbligi haqida gaplashamiz. Birinchi navbatda meni ko'rib turibsizlar, men alohida o'zimni ko'rsatish uchun alohida maxsus programma bilan yuzimda video holatida sizlarga translyatsiya qilyapman. Xo'p, birinchi navbatda sohani dolzarbligini ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Kommentariy yozishni to'xtatamiz. Kommentariy yozish chalg'itadi, iltimos qilaman. Buni to'xtatib qo'yamiz. Xo'p, endi dolzarbligini tushunib olishimiz uchun birinchi navbatda men sizlarga nazariy tasavvurotlaringizni hosil qilishga yordam beraman. Birinchisi, bu hammamiz bilamiz, UX UI design o'zi nima? Birinchi navbatda hammamiz kundalik hayotimizda ishlatadigan programmalarimiz bor. Mana misol uchun ayni vaqtda biz nimadan foydalanyapmiz? Telegram dasturidan foydalanyapmiz. Bu dasturda kompyuter varianti bor. E'tibor qilsak, buni turli funksiyalari bor. Misol, yangi guruh tuzish yoki qanaqadir chatlarni boshqarish, boshqa deylik, insonga chat orqali muloqot qilish, ovozli xabar yuborish, hattoki video translyatsiya qilish imkoniyatlari bor Telegramda. Xuddi shunaqa mobil ilovasi ham bor.
Endi mana shuni dizaynini aynan mana shuni interfeyslarni har bir knopkasini har bir mana e'tibor qilayotgan bo'lsak, mana shu yoqda oddiy elementar qidirish tugmasi turibdi ikonkasi. Mana shu narsalarni hammasini elementar holatda UX UI dizaynerlar tayyorlaydi. UX degani sodda qilib tushuntiraman, user experience design degani, ya'niki foydalanuvchi tajribasiga asoslangan dizayn. Foydalanuvchining muammolarini o'rganuvchi dizayn degani. Yani ki foydalanuvchi nima qiladi? Saytga kirganda informatsiya qidiradi va o'ziga kerakli informatsiyani topa olsa nima qiladi? O'sha topa olgan prosesiga qarab turib, qadamma-qadam harakat qiladi. Misol uchun biz hozir Telegram dasturidan foydalanyapmiz. Nima? Osonlik bilan biz o'zimizni mana shu kanalimizga kirib, live chatga qo'shilib, meni bemalol eshitib turibsizlar. Buni sababi nimada deyilsa, buni asosiy sababi mana shu programmani, mobil ilovani yoki kompyuterdagi programmani tuzgan dizayner juda ham aqlli tuzgan. Ya'ni ki foydalanuvchi osonlik bilan jonli darslarga kira olsin, osonlik bilan boshqalar bilan chat qila olsin, osonlik bilan boshqalar bilan muloqot qilish imkoniyatiga ega bo'lsin degan funksionallarni hammasini nima qilgan? Tartibli holatda yo'lga qo'ygan. Mana shu ishlarni qiluvchi mutaxassislarni biz nima deymiz? UX UI dizaynerlar deymiz. Endi UX qismi bu UX UI dizaynerda ikkita og'rig'i bor, ya'ni ikkita muammosi bor. Birinchi muammo bu dizaynni UX'ini hal qilish. Ya'ni ki UX nima degani edi? Boyaga foydalanuvchini fikrlashiga mos bo'lgan dizaynni taklif qilish. Misol uchun men bitta ko'rsataman sizlarga. Deylik, misol mana Google'ga qidiruv beramiz. Google'ga kiramiz. Google juda ham sodda ishlangan. Buni qanaqadir foydalanish uchun ortiqcha tajriba bo'lish shart emas. Shunchaki kirib, bu narsa yozib, qidirib, keyingi proseslarga o'tib ketish mumkin. Shunaqa saytlar bor, misol uchun mana. Deylik, websites mana. Xo'p, websites for mana babies deb turib yozdim. Endi bitta ochib ko'ramiz, qanaqa veb-sayt bu. Xo'p, mana shu veb-sayt qanaqadir yosh bolalarga moslangan ekan, yoki mana mana bitta ro'yxatini ko'rsatyapti ekan bu yoqda, mana to'g'rirog'i. Mana ochib ko'ramiz, mana shu veb-saytning interfeysi qanaqa ishlangan. Xo'p. Mana shu veb-saytni diqqat qaratamiz. Bu veb-sayt yosh bolalar uchun ekan. Qanaqadir deylik katta yoshli insonlar, siz bilan biz emas, aynan yosh bolalar uchun. Bu yoqda nima qiladi? Har xil o'yinlar bo'lsa, o'yinlar o'ynaydi. Yosh bolalar uchun multfilm bo'lsa, multfilm ko'radi. Shunaqa sayt. Tushuntira oldim. Demak, ushbu saytni dizayniga bitta diqqat qaratamiz. Ushbu saytni dizayni biz uchun yoki siz uchun yoki katta ota-onalar uchun emas, aynan yosh bolalar uchun, kichkina yoshdagi bolachalar uchun moslab dizayn qilingan. Nima sababdan deysa, chunki saytga kiruvchi auditoriya, saytdan foydalanuvchi auditoriya nima? Yosh bolalar. Ya'ni ki yoshi taxminan 1 yoshdan yoki 2 yoshdan bilmadim 7 yoshgacha bo'lgan yoshlar deydigan bo'lsa, yosh bolalar deydigan bo'lsa, ana shularga moslangan, ular uchun qiziqarli bo'lgan, ular uchun tushunarli bo'lgan uslubda dizayn qilingan. Endi kattalarga moslangan saytlar bor. Ular nima ko'rinish jihatdan juda ham jiddiy. Mana misol uchun bittasiga kiramiz. Airbnb degan sayt bor. Bu hozir Airbnb mana tagida ekan, boshqasiga o'tib ketib qoldi. Xo'p, mana airbnb.com degan sayt bor. Endi bunga boyaginaqa 2 yoshdan 7 yoshli bolalar kiradigan, yosh bolachalar kiradigan bo'lsa, bu saytdan nima qiladi? O'ziga kerak narsani topa olmaydi. Tushunmaydi bu saytni, chunki bu saytga chetga sayohat qiladigan va deylik, sayohat qilish nima ekanligini yaxshi tushunadigan va umuman sayt imkoniyatlaridan to'liq foydalanishga aqli, bilimi yetadigan auditoriya uchun moslangan sayt. Endi biz ikkita saytni hozir namuna sifatida ko'ryapmiz. Xo'p, kommentariyani iltimos anuq turaveramiz, to'xtatib turaveramiz. Ovoz uzilayotgani sababi sizda internet muammo bo'lishi mumkin. Ana shuning uchun men iltimos qilaman hammalaringizdan internetni yaxshilab sozlab olib, darslarga qatnashinglar. Maksimal ravishda stabil internetdan, Wi-Fi bo'lsa Wi-Fi'dan foydalaninglar. Chunki internet stabil bo'lmasa, ovoz uzilishi yoki qanaqadir videoni ko'rishda sifat buzilishi bo'lib qolishi mumkin. Xo'p, davom etamiz. Endi ko'rdik, ikki xil turdagi veb-sayt bor ekan. Bittasi kattalar uchun, ikkinchisi esa
Yosh bolalar uchun. Bu nima degani? Bu degani dizayner deylik, veb saytni ishlab chiqayotganda nima qilish kerak? Doim fikrlash kerak. Men kim uchun dizayn qilyapman? Yosh bolalar uchunmi? Katta yoshli insonlar uchunmi? Yoki o'rta yoshli insonlar uchunmi? Saytda o'zi u inson, kreatgan foydalanuvchi nima vazifani bajaradi? Qanaqa funksionallarni amalga oshiradi? Umuman, saytning maqsadi nimadan iborat degan qismlariga to'liq javob beradigan bo'limi bu foydalanuvchi tajribasi, ya'niki UX hisoblanadi. UX'ning muammosi foydalanuvchiga qulay sayt qilib berish. Agar u qulay bo'lmasa, yosh bola uchun yosh bola nima qiladi? 1-2 kiradi, tushunmagandan keyin bo'ldi, u saytga kira olmaydi. Yoki mobil programmalar bor, biz har xil o'yinlar bor, telefonlarimizga yuklab olamiz. Mana shu o'yinlarni o'ynayotgan vaqtimizda nima bo'ladi? Deylik, albatta bizni qiziqishlarimiz, bizni yoshimiz, xarakterimizga qarab turib o'yin tanlaymiz yoki o'yin o'ynaydi. Demak, yosh bolalar o'ziga mos o'yinlarda, katta yoshliklar esa ko'proq o'yindan ko'ra jiddiyroq narsalar bilan shug'ullanadi. Qanaqadir maxsus funksionallarga ega bo'lgan mobil programmalardan foydalanadi. Demak, bu nima degani? Biz tayyorlayotgan har qanday interfeys dizaynlari deylik foydalanuvchisiga qulay, chiroyli va tushunarli bo'lishi kerak. Mana shu tushunarli va u foydalanishiga oson bo'lishini hal qilib beradigan yo'nalish bu UX degan. Demak, UX ni aniqlab oldik. Endi user interface nima? User interface foydalanuvchi interfeysi, ya'niki qisqartirmasiga UI deb yoziladi. UI ni biz qayoqda ko'ramiz desa, har qanday joyda ko'rishimiz mumkin. Hozir mana misol mani kompyuterim yoki mani o'zi ko'rib turish holatingiz, mana shu kompyuterim ekranida nima ko'rayotgan bo'lsangiz, mana shu interfeys deyiladi. Yoki biz oddiy ko'chada nima qilamiz? Deylik, kartadan pul yechish uchun bankomatlarda oldiga borib, bankomatdan pul yechishimiz mumkin yoki qanaqadir payment imkoniyatini qilib beradigan har xil bankomatlar bor. Ya'niki Paynet vazifasida ishlatiladigan. Ularga borsak, har xil deylik kompaniyalar turadi. Masalan, Beeline kompaniyasini tanlab, telefon raqamimizni kiritib, pul to'lov qilishimiz mumkin. Ana shu interfeys, bu foydalanuvchi interfeysi deyiladi. Endi UI ning vazifasi nima desa, foydalanuvchiga tartibli holatda, chiroyli va vizual jihatdan aniq ma'lumotni yetkazib berish. UI qismi bu qulaylikdan ko'ra ko'proq vizualizatsiyaga urg'u bergan, ya'niki mana e'tibor qilamiz, mana shu yoqda har xil rang-baranglik ishlatilgan. Mana shu saytda e'tibor qilamiz. Mana shu rang-baranglikni UX emas, UI hal qiladi. Yoki mana shu yoqda e'tibor qilayotgan bo'lsak, har xil shriflardan, qanaqadir bir do'mboq shriflardan foydalanilgan. Bu yoqda qaraydigan bo'lsak, jiddiy shriflardan va o'lchamlari kichkina, bu yoqda o'lchamlari katta. Mana shu narsalarni shug'ullanadigan qismi dizaynni, mana shu yo'nalishda deylik faoliyat qiladigan qismini biz UI deymiz, ya'niki user interface deymiz. Endi web dizayner ikkala yo'nalishni ham yaxshi bilishi kerak, ya'niki UX da ham, UI da ham bir vaqtni o'zida. Nima sababdan deyilsa, agar u faqat UI ni biladigan bo'lsa, xuddi mana bunaqa sayt tayyorlaydi. Kim Dribbble saytiga kirib ko'rgan? Dribbble.com degan saytga kirganlar bo'lsa, mana shu saytga kirganlar bo'lsa, plus qo'yamiz. 3ta plus qo'yinglar kommentariyada. Dribbble saytiga kirib ko'rganlar bo'lsa, ichimizda Dribbble nima ekanligini, mana shu saytdan foydalanib ko'rganlar bo'lsa, kommentariyaga 3ta plus qo'yamiz. Zor, zor. Demak, ancha-muncha odam ichimizda nima Dribbble bilan tanish. Umuman Dribbble saytini kirib foydalanib ko'rgan. Endi Dribbble saytida bu dizaynerlar o'zi tayyorlagan. Misol uchun men qanaqadir interfeys chizdim, Telegramni dizaynini chizdim yoki YouTube saytini dizaynini, yangilangan sayt dizaynini chizdimda, uni nima qilsam bo'ladi? Dribbble ga yuklasam bo'ladi profil ochib. Xuddi shunaqa portfolio qilib turib foydalanish mumkin bo'lgan sayt. Endi mana shu saytga kiradigan bo'lsak, bu saytga kiradigan bo'lsak, juda ham ko'p dizaynlar bor. Juda ham ko'p ishlar bor. Faqat user interface'ni o'zini biladigan dizaynerda bitta katta muammo bor. Mana men ko'rsataman bu yoqda. Qanaqa? Misol tepa qismida e'tibor qiladigan bo'lsak, alohida yo'nalishlar bor. Mana shu yerdan veb dizayn yo'nalishini ochib olamiz. Kimda kompyuter bo'lsa, o'zlaringiz ham ochib, meni orqamdan qaytarib ko'rsalaringiz bo'ladi. Xo'p, veb dizayn yo'nalishini ochganimizdan keyin bu yoqda veb dizayn deylik ishlari chiqadi. Rosa ko'p ishlar. Mana bittasini ochamiz. Mana to'g'ri kelgan bittasini ochamiz. Xo'p, endi mana ochib oldik. Xo'p, endi mana shu saytni, mana shu dizaynga bitta diqqatimizni qaratishimiz kerak. Faqat user interface'ni tushunadigan dizayner ko'pincha nima qiladi? Keskin xatoliklarga yo'l qo'yadi. Nimaga desa, mana
MR Bank'ni sayti ekan bu. E'tibor qilamiz. Faqat user interface bilan dizayn qilinsa, biroz tushunarsiz, mavhum holatda bo'ladi sayt. E'tibor qilamiz, juda ham chiroyli ko'rinyapti bizga. Ko'zimizga juda ham deylik, ranglari, umuman har xil elementlardan foydalanganligi yoqyapti. Lekin saytda asl maqsadi nima? Bankni deylik, mijozlariga xizmat ko'rsatish. Mana shu narsa mavhumroq ishlangan. Bunda e'tibor qaramiz. Qanaqadir tushunarsiz proses. Misol, men hozir bosh sahifasiga kirdim. Quick and easy transfers deb yozib qo'ygan, ya'niki tez va oson transferlar, ya'niki to'lovlarni amalga oshiring deyaptida. Xo'p, endi bu yoqda ko'rsatgan 12% 0%, yana deylik $1,500 ko'rsatib qo'yibdi. Bular shunchaki illustratsiyaga qo'yilgan. Ya'niki bularda aniq bir maqsadi yo'q. Bunaqa saytlar juda ham ko'p. Bunaqa deylik dizaynlarda juda ham ko'pini ko'rishimiz mumkin. Mana hozir boshqalarini ham yana deylik ko'rib chiqamiz. Xo'p, mana yana bitta dizayn e'tibor qilamiz. Bunda ham xuddi shunaqa. Kerakli detallardan ko'ra keraksiz narsalar ko'payib ketib qoladi. Faqat UI'da o'zini o'rgansa deylik dizayner. E'tibor qilamiz, hamma yog'ida nima bor? Mana Paris, France deb yozib qo'yibdi. Mana yana qayoqdir boshqa manzil. Ya'niki bu nima ekan? Sayohat qiladigan veb-sayt. Tripo deb turib nomlangan sayohat sayti ekan. Bu yoqda qanaqadir bron qilishmi, shunga o'xshash narsalari bor. Endi mana shu saytni asosiy vazifasidan ko'ra buni deylik foydalanuvchiga vizualizatsiya berishi kuchayib ketib qolgan. Asosiy qulaylik, saytni asosiy nima deylik foydalanuvchiga asosiy beradigan imkoniyatlaridan ko'ra ko'proq saytni bezagiga ishlov berish kuchayib ketib qolgan. Nima sababdan desa, chunki bu ishni tayyorlagan dizayner faqat katta e'tiborini nimanga qaratib qo'ygan? Boyagi saytni interfeysini chiroyli bo'lishiga qaratib qo'ygan. Bunaqa ishlar juda ham ko'p. Bunaqa ishlarning nomini oddiy o'zbek tilida yoki umuman sodda qilib aytganda concept design deydi. Bu dizaynerlarning tilida concept design. Concept design degani bu real proyektlarda ishlatib bo'lmaydi. Odatda nima uchun? Shunchaki deylik foydalanuvchi dizaynerda o'zi taqdim etayotgan deylik bir dizayn ko'rinishi. Ya'niki konsepsiya. Xo'p, endi mana mana bu dizaynga ham bitta diqqat qaratamiz. Haddan tashqari illustratsiya va ko'rinishlarga qattiq ishlov berilgan, lekin asosiy funksionallar deylik, asosiy deylik mana bu foydalanuvchiga berish kerak bo'lgan muhim qismlari nima qilgan? Esdan chiqib qolgan. Mana shunaqa saytlar juda ham ko'p. Bunaqa deylik dizaynlarni ko'pini uchratsak bo'ladi. Lekin real saytlar bundan farq qiladi. Real veb-saytlarga kiradigan bo'lsak, ularda bunaqa holatda emas. Misol uchun mana birinchisi Airbnb saytiga kiradigan bo'lsak, hammasi nima deylik tushunarli tartibli holatda joylashtirib chiqilgan. Yoki mana yana bir boshqa saytga kiramiz. Booking.com. Bu yoqda bezaydan ko'ra asosan foydalanuvchiga to'liq, to'g'ridan-to'g'ri foydalanuvchiga qulay bo'lgan informatsiya, o'zi qidirayotgan ma'lumotni joylashtirish ustunroq turadi. Shu narsa to'g'ri joylashtirilgan. Xo'p, endi sizlardan bitta savol. Men hozir gapirib ketyapman, lekin kimgadir tushunarli, kimgadir tushunarsiz bo'layotgan bo'lishi mumkin. Ana shuning uchun men umumiy qilib turib hammangizga savol beraman. Men o'tish uslubim sizlarga tushunarli bo'layaptimi? Agar tushunarli bo'layotgan bo'lsa 5 qo'yamiz. Agar tushunmayotgan bo'lsangiz yoki qanaqadir men aytayotgan narsalar qiynalayotgan bo'lsangiz 3 qo'yamiz. 3 tushunarsiz, 5 tushunarli bo'layapti. Davom etamiz. Kim tushunmayotgan bo'lsa 3 qo'yishi mumkin. Kim qiynalyapti, men tushuntirayotgan narsalarni qabul qilishga qiynalayotgan odamlar bo'lsa 3 qo'ysak bo'ladi. Men shundan taxmin qilamanki, biroz murakkab gapirayapman. Soddaroq gapirishga harakat qilaman bahoga qarab. Xo'p, juda yaxshi, davom ettiramiz. Ko'pchiligimiz yaxshi tushunyapmiz ekan, ba'zilarimizda lekin orada tushunmovchiliklar ham bo'lib turibdi ekan. Xo'p, rahmat, kattakon, davom ettiramiz. Xo'p, demak, men aytayotgan narsa nima desa, men aytayotgan narsa UX bilan UI ni qanday vazifalarni o'z zimmasiga oladi? Veb-sayt qilayotganimizda UI qaysi qismida ishlatiladi, UX qaysi qismida ishlatiladi? Mana shuni tushuntirib berishga harakat qilyapman. Realni saytlar misolida keltirib beryapman buni. Endi qarang, booking.com saytining vazifasi nima? Bizda booking.com sayti qanaqadir bizda deylik hozir sayohatimizda amalga oshirib berish kerak, to'g'rimi? Xuddi shunga o'xshagan yana boshqa saytlar ham bor. Misol uchun mana misol hozir aytaman. Turkish Airline.com. Xo'p,
turkishairlines.com mana shu saytga kiramiz. Bu ham xuddi shunaqa booking.com saytiga o'xshagan. Lekin bu saytni asosiy vazifasi nima? Bu yoqda mana e'tibor qilamiz, foydalanuvchini qanaqadir qiziqtirib, rosa har xil illustratsiyalar qo'ymagan, lekin juda katta kompaniya. Dunyoda top 10 talikdan turadigan nima? Boyagi havo yo'llari kompaniyasi hisoblanadi. Endi mana shu saytdan foydalanish prosesini bitta tekshirib ko'ramiz. Sizlar bilan bitta nazariy jihatdan bir nima qilamiz? Testlab ko'ramiz. Xo'p, qayoqdan misol uchun Toshkent deb yozamiz. Toshkent deb yozsak chiqarmaydi mana. Toshkent deb yozdik. Toshkent milliy aeroporti. Xo'p, ketdi. Keyin qayoqqa misol bo'lishi mumkin? Istanbul deylik, mayli. Xo'p, Istanbulga. Mana. Endi qaysi sanada deyapti? E'tibor qilamiz proseslar. Tepa qismida o'zi yozyapti round trip degani, tuda obratno, ya'niki borish va qaytish chiptalarini nazarda tutyapti. One way degani bir tarafga, ya'niki faqat borish. Multi city degani bu qanaqa desa, misol uchun yo'lda boshqa deylik shaharlarga ham qo'nish yoki boshqa shaharlarga ham borish imkoniyatini beruvchi funksiya. Mana shunaqa funksionallar bor. E'tibor qilamiz, bu flight qismi ekan. Check-in va manage booking deyapti, ya'niki qanaqadir oldindan booking qilib qo'yish imkoniyati. Flightni holati, yana shunga o'xshagan narsalarni ham bilish imkoniyati bor ekan. Datasini kiritamiz. Misol uchun deylik biz avgust oyida 18-sidan 31-chi sanasigacha nima qilamiz? Borib qaytmoqchimiz Turkiyaga, Istanbulga, ya'niki kim? Ekonomda bir kishi, adult qilamiz, search qilamiz. Endi bitta rezultatni ko'ramiz. Qani bizga nima deylik jarayonni ko'rsatadi? E'tibor qilyapmiz. Hozir bu nima qilyapti? Qidirish prosesini ko'rsatyapti bizga. Outbound trip degani bu bir tarafga, ya'niki borish qismiga, ya'niki borishda o'zini narxi. Endi biz agar borish qaytishi narxini ko'rmoqchi bo'lsak, matriksga bosamiz. Bu yerda nima qiladi? Bizni borib qaytish narximizni ko'rsatib beradi. $611, $611. Mana bu yulduzcha qo'yib qo'ygan eng arzon narxlar. Qolganlari $800, $800. Ya'niki $600ga biz nima qilsak bo'lar ekan? Tuda obratni borib kelsak bo'lar ekan. Demak, sayt qanaqa ishlayapti e'tibor qilamiz. Bir nechta interaksiyalarni amalga oshiryapti. Mana shu proseslarni to'liq dizayner hammasini qiladi. Hozir nima ko'rinayotgan bo'lsa, hammasini dizayner etapma-etap qilish kerak. Endi buning uchun dizaynerda faqat user interface'ni tushunadigan bo'lsa, unaqa bunaqa kuchli murakkab saytlarni qura olmaydi. Nima sababdan desa, user interface'ni o'zini tushunish bu saytni deylik professional saytni ishlab chiqishga yetarli bilinmas. Bu nima qiladi? Faqat vizual jihatdan saytni mana shunaqa chiroyli qilib chizib berishi mumkin, lekin uni funksional jihatidan to'g'ri ishlash va shu rezultatni oxirgi konechni rezultatni to'g'ri chiqarib beradigan veb-saytni ishlash uchun esa u UX'ini tushunish kerak. Ya'niki saytni proseslari qanaqa quriladi. Misol, birinchi etapda nima sodir bo'ladi? Birinchi etapda nima qildik? Biz searchni amalga oshirish uchun search detail'larni kiritib chiqdik. Misol, qayoqdan? Toshkentdan. Toshkentdan keyin qayoqqa? Istanbulga. Deylik, bilet qaysi tarafga? Faqat bitta tarafgami yoki borib qaytishgami? Borib qaytishga, keyin qaysi sanalarga degan narsa, funksionallarni kiritdik. Endi dizayner qanday fikrlash kerakki, mana shu joyda har bitta detallarini, mana shu funksionallarni hisobga olib ketish kerak. Misol uchun tuda obratno degan funksiya, mana boshida ko'rdik, tuda obratno degan bitta funksiyani ko'rdik saytda. Mana shu yerda bor edi, mana round trip degani tuda obratno degan. Mana shu bitta mana shu funksiyani yo'qligi sababidan saytga kirgan foydalanuvchi yoki mana shu saytdan biletni bron qilmoqchi bo'lgan foydalanuvchi nima qiladi? Mana shu xizmatdan foydalanishdan voz kechadi. Nima sababdan desa, chunki unga tuda obratno bilet kerak edi, faqat bormoqchi emas, ya'niki qaytib kelish biletini ham bir vaqtda o'zida sotib olmoqchi. Agar shu funksiya bo'lmasa, u nima qiladi? Dizaynerda bitta xatosi sababidan saytdan foydalanmasdan chiqib ketib qolishi mumkin. Yoki mana sizlarning o'zlaringizga bitta savol. O'zbekistonda ham xuddi Telegramga o'xshagan mobil programmalar ishlangan. Misol uchun mana Play Marketda men ko'rsatib beraman sizlarga. Hatto eshitmagan bo'lsalaring kerak, Play Market degan deylik sayt bor, Google Play deymiz, yoki bu sayt nima Android programmalarini deylik yuklanadigan sayt. Xo'p, mana shu yerdan Pager deb turib, Pager degan bu endi reklama emas, men ko'rsatish ma'nosidan o'qilyapman. Mana shu O'zbekiston ishlab chiqqan Telegram mana shu dastur, Pager degan dastur. Lekin e'tibor qilamiz, foydalanuvchilari soni qancha ekan? 5000 ta odam yuklab olgan ekan. Shu paytgacha ishlanganiga menimcha bir
2 yil 3 yil bo'lib qoldi menimcha. Ancha ko'p vaqt bo'ldi, lekin juda ham kam odam nima qilgan yuklab olgan ekan mana shu ilovani. Nima sababdan? Endi shuncha yil vaqt, shuncha vaqt o'tdi-yu, mana e'tibor qilamiz, funksionallarini ko'rsatgan, boshqa qilgan. Nima sababdan biz Telegramdan foydalanyapmiz, Pagerdan foydalanmayapmiz O'zbekistondagidan? Kim mana shunga javob topa oladi? Sizlarga 2 minut vaqt. Eng yaxshi javob topgan kishiga men alohida PDF checklist beraman. Ketdi. Javoblaringizni kutaman. Eng yaxshi batafsil qilib mana shu nima sababdan biz Telegramdan foydalanamiz, Pagerdan hozir odamlar foydalanmayapti degan savolga javob topa bera olgan kishiga alohida maxsus checklistni alohida profiliga yuboraman. Ketdi. 3 minut vaqt. Xo'p, yana bir marta qaytarib qo'yaman. Hozirman, ya'niki alohida checklist hadiya qilish uchun alohida savol berdim. Umumiy ommaviy hammaga, mana shu live chatda meni ko'rib turgan hamma ishtirokchilarga umumiy savol. Hozir biz nima sababdan O'zbekistonda ishlab chiqilgan Pager Messenger'dan foydalanmasdan Telegram'dan foydalanyapmiz. Pager Messenger'i bu O'zbekistonda ishlab chiqilgan. Buni ko'pchiligimiz bilmaymiz. Nima sababdan odamlar bundan emas Telegramdan foydalanyapti? Mana shunga batafsil va aniq javob bergan kishilarga alohida men maxsus PDF checklistim bor. Sovg'a sifatida ana shu checklistni yuboraman. 3 minut vaqt. Hozir men 3 minutga alohida timerga qo'ydim. Bu hozir ketyapti mana vaqti. 3 minut ichida eng yaxshi va batafsil aniq qilib javob bergan kishilarga inshaalloh PDF yuboriladi. Xo'p, keyin aytib qo'y, 3 minutdan keyin yuborilgan javoblarga qabul qilinmaydi 3 minut ichida. Hozir 2 minut vaqt qoldi. Tezroq harakat qilamiz, maksimal darajada sifatli qilib javob yozishga va to'g'ri javob berishga harakat qilamiz. Xo'p. 30 sekund qoldi. Vaqt tugadi azizlar. Xo'p. Xo'p, 15 u 1 dan, ya'niki 15 dan, ya'niki 3 dan 1 minut o'tgandan keyin yuborilgan javoblarni qabul qilmaymiz. Ungacha ham yuborilgan hamma javoblarni to'liq o'qib chiqamiz va live chatdagi alohida administrator tomonidan sizlarga yaxshi javob berganlarga hammasiga PDF checklist yuboriladi. Xo'p, davom etamiz darsda. Xo'p, endi demak, men o'zim endi bunga qisqacha to'xtalib o'tib ketaman. Ma'lum bir sabab bor. Nima sababdan desa, eng katta sabablardan bittasi bu dizayn jihatidan, UX jihatidan, ya'niki foydalanuvchiga qulaylik jihatidan muammolar bo'lsa kerak deyman. Buni uyga vazifa sifatida biz alohida hozir deylik administrator buni belgilab qo'yadi. Uyga sifatida, uyga vazifa sifatida sizlarga Pager mobil programmasini
kompyuterlaringga, telefonlaringga o'rnatasizlar va mana shu programmadan foydalanib ko'rasizlar. Nima sababdan bu deylik programmani deylik kamchiliklari bor. Telegramda foydalanyapti odamlar, nimaga Pagerda foydalanmayapti? Mana shuni to'liq batafsil 1 2 3 4 punktlarga bo'lib, ya'ni birinchi punkt bu dizayndagi xatoliklar, ikkinchi punkt misol uchun foydalanishga noqulayliklari, uchinchi punkt ya'ni UX dagi xatoliklar, to'rtinchi punkt misol deylik qanaqadir funksionallari kamligi degan bir punktlarni tuzib, ana shu punktlarni ichidagi batafsil qilib menga javoblarni belgilab berasizlar. Bu sizlarga alohida uyga vazifa bo'ladi. Ya'niki, bu birinchi uyga vazifamiz, birinchi darsdagi birinchi uyga vazifamiz Pager Messenger dasturini tahlil qilish hisoblanadi. Ya'niki, UX va UI jihatidan tahlil qilamiz. O'zi sizlar dizayner sifatida his qilishdi, dizayner sifatida deylik yondashishni boshlayapsizlar. UX ga va UI ni tahlil qilishga boshlayapsizlar. Bu degani sohaga kirib boryapsiz. Juda yaxshi. Xo'p, birinchi uyga vazifamiz Pager. O'zimizga vazifa sifatida yozib qo'yamiz, chunki bu eslatma sifatida, ya'ni guruhga ham yozib yuboramiz. Uyga vazifa albatta qabul qilinadi. Ertaga keyingi darsimizda albatta uyga vazifaga qarab turib alohida nima qilamiz? Ko'rib chiqib, uyga vazifani yaxshi tayyorlaganlar uchun alohida biz nima qilamiz? Maksimal darajada bonus va foydali narsalarni ulashishga harakat qilamiz. Xo'p, davom etamiz. Hammaga rahmat. Juda ham ko'p kommentariyalar hozir keldi. 110 bitta kommentariya yozilibdi bu yoqda. Hozir juda ko'p kishi fikrini bildirdi Pager haqida. Albatta bularni o'qib chiqamiz va maksimal darajada sovg'ani deylik ulashishga harakat qilamiz. Xo'p, ketdik. Demak, hozir sizlar bilan to'liq holatda UX nima ekanligi va UI nima ekanligini, bundan tashqari dizayner, web dizaynerni asosiy vazifasi nima ekanligini tushunib oldik. Agar yaxshi tushungan bo'ladigan bo'lsak, 5 qo'yamiz, yaxshi tushunmaganlar 3 qo'yamiz. Demak, ketdi. UX va UI nima ekanligini yaxshi tushunganlar 5 baho qo'ysin, yaxshi tushunmaganlar 3 baho qo'ysin. Agar yaxshi tushunadigan bo'lsa, keyingi etapdagi deylik punktimizga o'tib ketaveramiz. Xo'p, zo'r, zo'r. Endi ba'zilarda uch qo'yayotgan holati ham bor. Chunki demak, yaxshi tushunmayapti ekan. Diqqat qilib turamiz. Yaxshi tushunmagan kishilardan iltimos qilaman. Juda ham diqqatli bo'ling. Qarang. Misol, sizlar kitob o'qiganmisizlar? Kitob o'qigan bo'lsalaringiz, men qulaylik UX nimaligini tushuntirib beraman. Oddiy bitta kitobda. Kitob o'qigan inson hammasi biladiki, agar kitobda ba'zi holatlarda nima bo'ladi? Mundo o'qib ketayotganingizda o'sha qatorni shuni yo'qotib qo'yasiz. Qanaqadir qatorni yo'qotib qo'yish holati bo'lganmi? Agar shunaqa holat bo'layotgan bo'lsa, demak sizlarda buni asosiy sababi nimada? Boyagi kitobni harflari orasidagi masofa nima bo'lgan? Juda mana. Misol, mana shu yerda matn bor. E'tibor qilamiz. Mana mana shu yerda matn bor. Tasavvur qilaylik, mana shu kitobni qanaqadir sahifasi. Yoki men bitta boshqa PDF ochib ko'rsataman sizlarga. Hozir yo'q, bundaydi. Xo'p, mana mana shunda deylik PDF. Deylik, mana shu kitob. Mana shu kitobni e'tibor qilamiz. Bu alohida kurs kitobi, refactoring UI da alohida tarjima qilingan varianti. Biz tarjima qilganmiz buni. E'tibor qilamiz mana foydalanuvchiga ta'riflar tushunarli bo'lishi uchun ta'rif nomlari alohida, tasnif esa alohida berilishi juda muhim degan yozuv. Gap, ya'niki bitta gap. Mana shu yoqda shunday matnni o'qib ketayotganimizda ba'zi holatlarda nima bo'ladi? Kitob o'qiyotganimizda, ya'ni qatorni yo'qotib qo'yamiz. O'zimiz o'qiyotgan qatorni yo'qotib qo'yamiz. Mana shu holat nimaga sodir bo'ladi deyilsa, buni asosiy sababi harflar orasida, ya'ni qatorlar orasidagi masofa bor. Mana misol uchun foydalanuvchiga degan yozuv bilan alohida degan yozuvni o'rtasida masofa turibdi, ko'ryapmiz. Mana shu masofa agar deylik belgilangan miqdordan ko'ra deylik kichkina torroq holatda bo'lsa, ya'niki tor holatda berilgan bo'lsa, nima bo'ladi? Bir-biriga juda ham yaqin turadi va oqibatda o'quvchi tezda nima qiladi? Qatorni yo'qotib qo'yishi mumkin. Ya'niki o'qiyotgan qatorini, o'qiyotgan jumlasini yo'qotib qo'yadi, adashib ketib qolishi mumkin. Mana shunaqa holatlar bo'ladi. Buni sababi nimada desa, kitobni tayyorlayotgan dizayner foydalanuvchiga qulayligini hisobga olmagan. Tushuntira oldimmi? Qulaylik mana shu UX, mana shu narsa. Agar UX'ni kim tushunmagan bo'lsa, yana bir marta qaytaraman, u qulaylik. Veb saytda mana Telegramdan foydalanyapsiz. Telegramdan qanday qilib hozir hammamiz kirib oldik mana Telegram ichiga kirib, live chatda mana kuzatib o'tiribsizlar. Nimaga desa, Telegram juda ham qulay. Hozir men sizlarni Telegramda emas, boshqa saytga yuborsam, misol uchun qanaqadir Google'da boshqa deylik
live qiladigan dars anular bor, dasturlar bor, bilmadim. Qanaqadir Google'daki duo, bir narsa duo, live duo mu, bir narsa deb nomlanadigan dasturlar bor. Misol uchun, mana shunda o'tamiz darsda desam, tasavvur qilaylik. Sizlarda taxminan mana shu yerda 146 ta odam meni kuzatyapti. Taxminan bir 50 ta odam amallab turib o'sha dasturni o'rnatib ichiga kirishi mumkin yoki bir 30 ta odam. Shuncha odam kira olmaydi. Nima sababdan desa, chunki u narsaga odam odatlanmagan, doim foydalanib yurmagan. Unga nima noqulay hisoblanadi. Sizlarga nima qulay? Telegram qulay. Chunki Telegram oson, doim foydalangansizlar, do'stlaringiz bilan tez-tez chatlashasizlar. Bemalol nima live chatda ishtirok eta olasizlar. Agar men misol boshqa sizlarni ikkinchi darajali boshqa dasturga qarab turib yo'naltiradigan bo'lsam, u nima qiladi? Sizlarga noqulaylik tug'diradi. Mana shu narsani hal qiladigan qismini UX deyiladi. Endi UI nima desa, UI bu interfeysni deylik tartiblanganligi, ma'lumotlarni joylashganligi, vizual jihatdan chiroyli va foydalanuvchiga yaxshi hissiyotni taqdim etayotganligi bu UI'da, ya'niki user interfeysni vazifasi hisoblanadi. UI bu nima desa, uni ko'rinishi chiroyli deb turib tushunsak bo'ladi. Tushuntiraldim deb o'ylayman. Ikkalasi ham nima? Dizaynerdan talab qilinadi. Chiroyli dizayn qilish ham talab qilinadi va albatta parallel ravishda qulay va hamma uchun tushunarli dizayn qilish ham talab qilinadi. Endi o'ylashimcha deylik boyaga 3 baho qo'yganlarda ham tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Endi o'ylashimcha savol qolmadi. Endi asosiy qismiga yana to'xtalib o'tmoqchiman. Mana shu yerda sayt nima maqsadlarda tayyorlanadi? Deylik, birinchi maqsadi o'zimizga buni anu qilamiz, konspekt qilib olamiz. Sayt tayyorlanish maqsadlari, bitta sayt yoki mobil ilova tayyorlanish maqsadlarini o'zimizga konspekt qilib olishimiz kerak. Ketdi bir. Birinchisi bu biznes maqsadi uchun tayyorlanadi. Biznes maqsadini amalga oshirish. Mana men o'zimga ham yozib ketyapman. Bu nima degani? Men tushuntiraman. Sayt birinchi bitta sayt tayyorlanayotgan bo'lsa, foydalanuvchilarga qulay bo'lsin yoki foydalanuvchilarga tushunarli bo'lsin deb emas, balki biznes maqsadini amalga oshirish uchun tayyorlanadi. Misol uchun men bitta sayt, mana shogirdlarimiz tayyorlagan saytni ko'rsataman. Abdukarim Mirzayev saytiga kirib ko'rgan bo'lsalaring, agar kim kirib ko'rgan bo'lsa, Abdukarim. Xato yozibmanmi? Abdukarim Mirzayev mana. Abdukarim Mirzayev saytiga kirgan bo'lsangiz, mana shuni bizning o'quvchimiz tayyorlagan, o'sha kursda o'qigan o'quvchimiz tayyorlagan. Xo'p, endi mana bu yoqqa ham Socially Agency link qo'yib qo'yilgan, o'sha Socially Us Telegram kanalimizga o'tib ketib qoladi. Xo'p, endi mana shu saytni birinchi tayyorlangan maqsadi nima deyilsa, bu biznes maqsadi uchun tayyorlangan. Birinchi etapda, birinchi kriteriya, ya'niki sayt tayyorlanishda kriteriya bor, ya'niki tayyorlanishda prioriteti bor. Birinchi prioritetda turadi, sayt nima biznes maqsadlariga mos bo'lsin. Ya'niki saytni vazifasi nima desa, foydalanuvchiga qulay tushunarli bo'lish emas, balki sotuvni amalga oshirish, mana shu kurs haqida batafsil ma'lumotni berish, saytga kirgan odamga batafsil kurs haqida, ya'ni Abdukarim Mirzayev kurs haqida batafsil ma'lumot berish va bu orqali nima qilish? Mana men linkini tashlayman, o'zlaring ham kirib ko'rmoqchi bo'lganlar bo'lishi mumkin. Linkni tashladim. Xo'p, nima qilish? Deylik, kurs haqida batafsil ma'lumot berib, keyin nima qilish? Sotuvga olib borish. Mana ro'yxatdan o'tish tugmasini bosadi. Keyin nima qiladi? Alohida yopiq deylik Telegram kanalga a'zo qiladi. Endi men hozir a'zo bo'lmayman. Tushuntiraldimi? Mana shunaqa etap bilan nima qiladi? Biznes maqsadini amalga oshirish. Birinchisi, tasavvur qilaylik, biz veb-sayt tayyorladik. U rosa ham chiroyli, rosa ham tushunarli bo'ldi, lekin biz nima u sayt orqali deylik mahsulotimizni sota olmayapmiz yoki servis, xizmat ko'rsata olmayapmiz. Mana misol uchun Turkish Airline saytini rosa bezab chiroyli qilib qo'ydi. Kirgan odam "Vah, bu dahshat sayt ekan" deyapti. Lekin nima deylik bu saytdan odam bilet bron qilib, bilet sotib ola olmayapti. Demak, nima bo'ldi? Turkish Airlines sayti chiroyli bo'lgani bilan hech qanaqa nimaga foydaga olib kelmayapti. Hech qanday klient, ya'niki bu kompaniyaga, Turkish Airlines kompaniyasiga foyda olib kelmayapti. Oqibatda nima bo'ladi? U sayt talabga javob bermaydigan sayt bo'ladi. Dizaynerda birinchi vazifasi bu nima ekan? Deylik, biznes maqsadlariga mos bo'lgan va biznesni amalga oshirishga yordam beradigan saytni ishlab chiqish. Birinchi maqsad shu. Endi ikkinchi maqsad nima deyilsa, ikkinchi maqsad endi foydalanuvchilarga qulay bo'lgan veb-saytni ishlab chiqish. Foydalanuvchilarga qulay.
Endi qulaylik ikinci o'rinda turadi. Nimaga birinchi o'rinda emas desa, qulaylikdan ham avvalroq biz biznesda muammosini hal qilishimiz kerak. Rishenie problemi biznesa deydi-ku, ya'niki biz boyagi biznesdagi muammoni hal qila oladigan veb-saytni taqdim etishimiz kerak klientga. Misol Turkish Airlines kompaniyasi misol uchun Ismoil aka, assalomu alaykum. Sizga, sizni kompaniyangizga Social Design Agency kompaniyangizga biz deylik outsource qilmoqchimiz. Sizlar bilan deylik o'zimizni servislarimizga dizayn tayyorlattirmoqchimiz deb turib murojaat qilishdi. Endi taxmin qilaylik, shunaqa holat bo'ldi. Mana shunda nima qilasizlar? Yoki mana sizlarga xuddi shunaqa taklif bo'ldi. Ular sizlardan talab qiladigan birinchi narsasi bu biznesdagi muammosini hal qilib beradigan, ya'niki avtomatizatsiya tizimini yo'lga qo'yib beradigan, sotuv tizimini, servis tizimini, qanaqadir mahsulotni ommaga tanitish tizimini yo'lga qo'yib beradigan, muammosini hal qiladigan veb-saytni talab qiladi. Shunaqa dizayn qilib berishni talab qiladi sizlardan. Misol uchun, biz qanaqadir bitta kompaniya bizga chiqyapti, zakaz beryapti, deylik, Telegramda alternativini tayyorlab beringlar deyapti. Endi biz deylik birinchi uni chiroyiga qarasak va foydalanuvchiga qulayligiga qaradik-da, lekin biznes maqsadlariga e'tibor qilmadik. Unda nima bo'ladi? Foydalanuvchilar unga kirgani bilan kompaniyaga hech qanaqa foyda keltirmaydi u mobil ilova. Tushuntira oldimmi? Yoki mobil umuman veb-sayt bo'ladigan bo'lsa, veb-sayt ham hech qanaqa foyda keltirmaydi. Tushuntira oldim deb o'ylayman. Endi foydalanuvchilarga qulayligi bu ikinci darajali narsa ekan. Chunki saytga kirgan odam nima qilish kerak? Noqulaylik his qilmasligi kerak. Osonlik bilan o'zini maqsadlariga etap-etap yetib olish kerak. Agar unaqa bo'lmaydigan bo'lsa, unda nima qiladi? Yo'lni yarmiga yetib bormasdan, misol uchun qanaqadir biletni sotib olmasdan tushunmadim deb turib orqaga qaytib chiqib ketib qoladi, boshqa saytga kirib ketadi. Ya'niki konkurenti bo'lgan boshqa saytga o'tib ketib qoladi. Endi tasavvur qilaylik, bu proses hamma joyda bor. Misol uchun oddiy magazinlardagi mahsulot sotuvida ham bor. Misol bitta magazindan yaxshi qulaylikni olmasa foydalanuvchi, misol uchun siz magazindan mahsulot sotib olmoqchisiz, xaridorsiz, magazinga kirdingizda endi magazindan o'zingizga kerakli narsani topa olmadingiz yoki qo'pol muomala qildi. Uka tiyib tashlayverma hamma narsaga. Oladigan bo'lsang, olgin, olmaydigan bo'lsang chiqib ket ukam degan bir qo'pol muomalani qildi. Yoki pul berayotganda meni maydam yo'q edi deb turib qanaqadir sizni qiyin ahvolga solyaptimi? Demak, nima qilasiz? Ikkinchi bu magazinga kirishni xohlamaysiz. Nima sababdan desa, chunki noqulaylikni his qilyapsiz. Sizga qulay emas. Lekin servisi zo'r, muomalasi zo'r, hamma qidirgan narsalaringiz turibdi. Deylik, srogi o'tib ketib qolgan, qanaqadir eskirib ketgan mahsulot emas, sveji mahsulotlar turibdi. Demak, nima qilasiz? Ana shunaqa joyga borib turib, nima qilasiz? Mahsulotingizni sotib olasiz, servisidan foydalanasiz. Demak, sayt ham xuddi shu prosesda foydalanuvchiga qulay holatda, foydalanuvchiga user friendly, ya'niki foydalanuvchini talablarini his qilgan holatda taqdim etilishi kerak. Bu ikkinchi etap. Uchinchi etapda esa bu nima bo'ladi? Estetik jihatdan sayt nima bo'lishi kerak? Vizual dizayni chiroyli bo'lishi kerak. Deylik, estetik Hop, estetik chiroy vizual dizayn deb yozib qo'ysak bo'ladi. Hop, tushunarli, ya'niki bu 3-chi etapda endi biz nima qilamiz? Boyagi uni ko'rinishi, interfeysi haqida o'ylaymiz. Tushuntira oldim deb o'ylayman. Ya'niki etaplarni to'g'ri qurishimiz kerak. Agar etap to'g'ri qurilmasa, saytda biz birinchi maqsad nima ekanligi, ikkinchi maqsad nima ekanligi, uchinchi maqsadda nima ekanligini agar to'g'ri tushunmaydigan bo'lsak, sayt ishlamaydigan veb-sayt tuzib qo'yamiz. Xuddi anu dribble da turgandiku, bir nechta saytlarni mana ko'rdik. Rosa chiroyli, lekin bular bilan nima deylik qanaqadir kompaniyaga manfaat olib kelmaydi. Video chiroyli bo'lishi mumkin, lekin kompaniyaga ko'proq foydalanuvchilarni, ko'proq deylik xaridorlarni olib kelmayapti. Nima sabab desa, birinchi biznes maqsadlarini o'rganmasdan tayyorlangan bo'ladi sayt. Xo'p, tushuntira oldim deb o'ylayman. Endi talabni bitta tushuntirib beraman. Hozir shu qismigacha ham sizlarga yaxshi tushuntira olgan bo'lsam, alohida baholash tizimi bo'yicha 5 qo'yamiz. Agar yaxshi tushunmagan bo'lsalaring, 1 2 3 baholab ketaverasizlar. 4 5 qilib turib baholaymiz. Yaxshi tushunganlar 5 qo'yamiz, yaxshi tushunmaganlar 3 baho qo'yamiz. Shu qismigacha. Keyin alohida endi sohaga bo'lgan talabni o'rganamiz sizlar bilan. Bismillah, davom ettiramiz. Xo'p, endi
Biz hozir talablarni o'rganishni boshlaymiz. Endi sohani qanaqa talab bor? Sohani o'zi nima ekanligi, bunda deylik, nimalar talab qilinishi, UX, UI nima ekanligi, dizaynerning vazifasi, hammasini gaplashib oldik. Endi sizlar bilan mana shu sohaga bo'lgan talabni deylik, tartib bilan o'rganib chiqamiz. Birinchi navbatda kimda bu sohaga bo'lgan vakillarga, masalan, dizaynerlarga talab bor? Hozirgi kunda o'ta darajada talab kuchli. Buni his qilishlaring uchun men misollar keltiraman sizlarga. Deylik, sizlar menga faqat kommentariyada javob qaytarib turinglar. Chunki interaksiya bo'lmasa, men sizlarga tushuntirib berishim qiyinlashib ketadi. O'shaning uchun diqqat qaratib turamiz. Kim Yandex taksi, My taksi, shunga o'xshagan taksi ilovalaridan foydalangan? Foydalangan bo'lsa, bir marta bo'lsa ham foydalangan bo'lsalaring, plus belgisini qo'yamiz. Foydalanmagan bo'lsalaring, plus qo'yish shart emas umuman. Foydalanganlar mayli minus qo'yamiz, foydalanganlar plus qo'yamiz. Umuman bir marta hayotida bir marta Yandex taksi, My taksi, umuman taksi xizmati. Bu viloyatlarda ham bor hozirgi kunda taksi xizmatlari. Xo'p, juda yaxshi. Endi Telegramdan aytmasa ham bo'ladi. Kim shu paytgacha onlayn ovqat zakaz qilgan? Bir marta bo'lsa ham qanaqadir pizza zakaz qilgan, masalan, onlayn holatda mobil ilova orqali pizzami yoki qanaqadir deylik osh zakaz qilgan, masalan, nimadir ovqat zakaz qilganlar bormi? Yoki masofadan turib qanaqadir qurilma, telefon zakaz qilgan yoki qanaqadir aksessuar zakaz qilganlar bo'ladigan bo'lsa, plus qo'yamiz. Xo'p, juda ko'p odamda bo'lgan ekan. Uning holat juda yaxshi. Endi juda yaxshi. Zo'r. Endi yana bitta sizlardan so'ramoqchi bo'lgan narsam, kim shu paytgacha deylik qanaqadir onlayn servislardan foydalangan? Misol uchun bo'lishi mumkin, to'lov qilib foydalangan. Telegramda plus, Telegram plusdan kim foydalangan shu paytgacha? Foydalanganlar bo'lsa plus qo'yamiz. Yoki kim deylik qanaqadir pulli saytlar bor. Misol kino ko'rish pulli yoki qanaqadir maxsus video kontentlarni ko'rish pulli yoki yana saytlar bor, qanaqadir kurslarni pulli sotib olib ko'rish mumkin yoki pulli xizmatlar bor, pulli servislar bor, onlayn servislar. Mana shularda har qanday turidan foydalanganlar bo'lsa plus qo'yamiz. Umuman onlayn servislardan foydalanmagan, onlayn pulli servislardan umuman foydalanmaganlar bo'lsa minus, foydalanganlar plus qo'yamiz. Gap yo'q. Oramizda Netflix, Coursera'dan ham foydalanganlar bor ekan hattoki. Men o'zim tez-tez sotib olaman. Misol, xo'p, men o'zim sotib olganim hozir nomi nima edi? Bir fransuzlarning sayti bor edi. Undan dizayn kurslarini olganman. Keyin LinkedIn'dan deylik olganman. Yana qaysindan olganman? Udemy'ni o'zidan ham oldin avval, ancha avval sotib olganman. 1-2 tami, 3 tami kurs bo'lsa kerak. Juda ham ko'p holat bo'ladi menda. Yana doimiy men oyma-oy to'lov qilib boradigan bir nechta servislarim bor. Misol, hozirgi kunda juda ham ko'p servislarga onlayn holatda to'lov amalga oshiraman shaxsan o'zim. Endi mana ichimizda taxminan hozir 90%imiz yoki bir 85%imiz onlayn servislardan foydalangan va to'lovlarni amalga oshirgan. Endi sizlarga savol. Endi tasavvur qilaylik, 1 yildan keyin mana shu ko'rsatkich o'sadimi yoki kamayadimi? Bu tabiiy holatda hammaga rahmat. Kommentariy yozishni iltimos qilamiz, to'xtatib turamiz. Chunki darsga chalg'itmaslik uchun kommentariy yozishni to'xtatib turamiz. Endi hozir mana do'stlaringiz yozdi, hammalaringiz ko'ryapsizlar. Adobe sotib olganman deyapti, Udemy'dan sotib olganman, Netflix deyapti, Canva'dan foydalaning. Men ham Canva'dan foydalanaman, pulli versiyasidan. Hozir men sizlarga ko'rsataman. Mana Canva'da Pro turadi bizda. Xo'p, mana misol Pro narsalarni to'liq ishlatsak bo'ladi. Hozir mana deylik, mana Pro deb turib yulduzchasi bor narsani xohlaganimcha men qo'yib, uni foydalanishim mumkin. Mana men bitta mana Pro turibdi, e'tibor qilayotgan bo'lsangiz, Social Design Academy'ga Pro alohida olingan. Pro imkoniyatlaridan hamma narsasida, mana hatto Muhammadga brand kitini tushsam bo'ladi, content planner tushsam bo'ladi. Bu nima sababdan ko'rsatmoqchiman men? Mana shunaqa servisdan foydalanamiz. Sizlar ham ko'pchiligimiz foydalanamiz ekan. Taxminan 90% inson hozir pulli servisdan foydalanamiz ekan. Hattoki telefonimda ham bir nechta dasturlarda pulli servislari bor. Ulardan ham foydalanaman. Demak, bu nimani ko'rsatyapti? Endi 1 yildan keyin bu ko'rsatkich hozir mana 90% ga teng bo'lsa, 1 yildan keyin bu 100% ga chiqishi mumkin yoki 97%, 98% ga ko'tarilib ketadi. Deyarli hamma mana shunaqa qiladi. Nima sababdan? Hozirgi kunda televizorda ichimizda kim televizor ko'radi? Televizor ko'radiganlar 2 ta plus qo'yamiz, televizor ko'rmaydiganlar 2 ta minus qo'yamiz.
televizor ko'radiganlar, doimiy televizor ko'radiganlar 2 ta plus, doimiy televizor ko'rmaydiganlar minus qilamiz. Xo'p. E'tibor qilamiz mana, televizor ko'rmaydiganlar juda ham ko'p ekan. Ko'ryapmiz, televizor ko'rmaydiganlar juda ham ko'p. Televizor ko'radiganlar juda ham kam. Endi internetdan har kuni foydalanadi. Deylik 1 minutmidi, yarim soatmidi, 1 soatmidi, undan ko'pmi? Internetdan doim foydalanadiganlar 3 ta plus qo'yamiz. Internetdan doimiy foydalanib turadi. Ya'ni har kuni nechidir minut, soat foydalanadi. Plus qo'yamiz. E'tibor qilyapmiz, juda ham ko'p. Bu nima degani? Endi mana sizlarga alohida statistikalarni tahlil qilib beryapman. E'tibor qilayotgan bo'lsak, bu ko'rsatkichlar nimani bildiradi? Biz veb-saytlardan foydalanyapmiz, mobil programmalardan foydalanyapmiz, biz har xil servislarga to'lov amalga oshiryapmiz, internetdan tinimsiz foydalanyapmiz, televizor kam ko'ryapmiz. Endi nima bo'lyapti? Biz hamma narsamizni onlaynga bog'layapmiz, ya'ni veb-saytlarga, mobil programmalarga bog'layapmiz. Endi nima qilishimiz kerak? O'z-o'zidan xohlaymizmi, yo'qmi? Bu sohani o'rganib, bu sohada ishlamasak bo'lmaydi. Nima sababdan desa, tasavvur qilaylik, hozir Evis saytiga e'tibor qilamiz. Evis saytiga endi dastavkalar bor-u, mana bunaqa telefon qilib dastavka qila olmaysizlar endi. Uje bu proses telefonlardan endi programmalarga o'tib ketdi. Misol, mana Evis'ni menda telefonda programmasi bor, i sayti bor, e'tibor qilamiz. Xo'p, men sizlarga hozir mobil programmasini ochib ko'rsataman. Hatto Evis nima qildi? Mobil programmaga o'tib ketdi. Bunga login qilmagan ekanman, hozir mana shunday holatda turibdi. E'tibor qilamiz, ko'ryapsizlarmi? Mobil programmasi, hattoki Evis kompaniyasi nima qilyapti? Mobil programmasini ishlab chiqildi, veb-saytini ishlab chiqdi. Endi qarang mana, savat bor. Misol uchun men yeydigan narsamni savatga qo'shish. Bittada mana savatga sraz qo'shilyap 38 minglik narsa qo'shdim. Keyingi narsamni ham savatga qo'shaman. Ko'ryapsiz, 53 ming bo'ldi. Keyin savatni o'ziga o'tamanda bu yoqdan buyurtma berishni bosaman. Keyin nima deyapti? Telefon raqamingiz. Juda sodda proses. Borib Mamatdan telefon qilib, bosh og'ri qilib, "Aka, keldingizmi? Qachon kelasiz?" degan narsalar yo'q. Shunchaki lokatsiyadan manzilni kiritib qo'yamiz, o'zi uyimizni oldiga olib keladi va telefonimizga yoki deylik veb-sayt orqali bizga xabar beradi. Dastavka yetib keldi degan. Buni ochib turib, darvozadan shundoq bir qadam tashlaymizda, zakazni olib uyga kiramiz. Bu nima qulaylik deyilsa, bu web dizaynerlarda, UX UI dizaynerlarda qilayotgan ishi. Mana shu UX UI dizaynerlarda deylik faoliyati natijasida sodir bo'lyapti. Endi mana oddiy pizza sayti endi yaqinda ochildi. Buni ko'pchiligingiz eshitmagan bo'lsangiz kerak. Toshkentda Apex Pizza degan narsa ochildi. Bundan avval Chopar pizzasi bor edi. Chopar pizza bilan Apex pizzani qaranglar. Ikkalasi ham sraz ochilishi bilan veb-saytini ishlab chiqishdi. Hatto mobil programmasi bor. Men sizlarga shaxsan o'zim bundan foydalanib bir nechta marta zakaz ham qilib ko'rdim. Mana mobil programmasiga diqqat qaratamiz. Xuddi shunaqa Apex pizzani nimasi bor ekan? To'g'ri o'qiyapman ish qilib. Xo'p, nimasi bor ekan? Mobil ilovasi bor, veb-sayti bor. Endi tasavvur qilaylik, bozorga qanaqa deylik kompaniyalar kirib boryapti. Hozir bozorga deylik har xil kompaniyalar, o'quv markazi ochilyapti, har xil kompaniyalar servis ko'rsatadigan, dasturlash kompaniyalari ochilyapti, har xil logistika kompaniyalari, taksi xizmatlari, juda ham qisqasini aytganda, shunaqa darajada kompaniyalar hozir ko'payib ketganki, hammasi nima qilyapti? Veb-saytini qildiryapti, mobil ilovalarini qildiryapti. To'laqonli nima? Dizaynerga ish qilyapti. Ya'niki dizayner doimiy ravishda talab qilinyapti. Misol mana sizlarga oddiy. Hattoki o'quv markazlar onlayn tizimga o'tyapti. Hammamiz bilamiz. PDP saytini bilasizlar-a? pdp.uz. Mana pdp.uz o'quv markazni nima onlayn holatdagi veb-sayti ishlab chiqilgan. Nima maqsadda qilyapti? Mundoq qaraylik, o'quv markaz offline tarzda dars bersa bo'laveradi-ku. Bo'ladi albatta, lekin hozir hayot onlaynga qarab o'tyapti. Hozir biz deylik rivojlanishimizni xuddi Yevropanikiga qarab ketyapmiz. Ya'ni eskicha fikrlaydigan bo'lsak, sizlar hali beri misol uchun web dizayn sohasiga kirib kela olmaysizlar. Shuni unutmanglar. Azizlarim, eng muhim narsa, bitta narsa biz tushunishimiz kerakki, hozir biz ketayotgan tendensiyamiz, hozir biz ketayotgan rivojlanish prosesimiz Yevropanikiga qarab ketyapti. Hattoki hozir biz Yevropa bilan sekin tenglashamiz holatda. Buning uchun nima bo'ladi? Buning uchun biz zamonaviy kasblarni o'rganmasak bo'lmaydi. Qarang, oddiy o'quv markaz saytini qildiryapti. Najot ta'lim. Ko'p aksariyatimiz eshitganmiz. Men o'zim Najot ta'limda dars berganman bir necha yil. E'tibor qilamiz. Najot ta'lim veb-saytlari bor. Najot ta'lim uje nima qilyapti? Kurslarini joylashtiryapti mana. Kurslarga o'tamiz. Uje ikkita kurs bor. Ko'ryapsizlarmi? Bu nimani ko'rsatyapti?
bu yoqda reklama maqsadida emas, men shunchaki xolisona sizlarga tanishtirish ma'nosida ko'rsatyapman buni. Hatto o'quv markazlar veb-saytini, mobil ilovalarini, hattoki boyagi deylik, har qanday ilovada o'zini xizmat servislarini joylashtiryapti. Hattoki mana oddiy to'lovlarni qanaqa amalga oshiryapsizlar? Sizlar odamlarni qo'liga olib borib pul beryapsizlarmi yoki shunday click pay me degan dasturlardan foydalanyapsizlar? Mana shu yerda yozaylik. Men hozir mendan kimdir pul so'rasa, deylik, ota-onammi yoki bitta qarindoshim menga deylik, qancha 100 ming so'm pul kerak bo'lib qoldi desa, uyi o bir 100 metr nariyoqda turadi. O'shani oldiga borib berasizlarmi yoki klikdan o'tkazib yuborish afzal ko'rasizlarmi, paymidanmi? Yozinglar mana shuni. Kim qanaqa bo'ladi? Olib borib beraman deganlar, deylik, olib borib beraman deylar. Yo'q, men paymidan foydalanaman, klikdan foydalanasan. Klikdan yo'q, men apelsin ilovasidan foydalanaman deganlar, apelsin yozamiz tezda. Ketdi. Bu yoqda ketyapti klikdan, paymidan. Albatta klik. Humansdan foydalanaman, paymidan. Ko'ryapsizlarmi? Baraka topkirlar. Hattoki o'zlaring ham hozirgi kunda nima qilyapsizlar? Deylik, boyaginaqa deylik, qo'lda olib borib bermayapsizlar. Oddiy pulni ham mana bunaqa programmalarda olib boryapsizlar. Hozir men sizlarga deylik, ko'rsataman. Deylik, oddiy mana mana shunaqa programmalar orqali nima qilyapmiz? Hamma to'lovlarimizni. Hatto men internetda ham borib turib, deylik, internetda misol uchun men UzOnline'ga to'lov qilishim kerak. Borib turib UzOnline ofisiga borib turib, "Oke, men bu UzOnline meni internetimga to'lov deb turib bermayman. Shunchaki men mobil programma bilan to'lov qoraman. Mana shu programma muammolarimni hal qilyapti." Endi bu programmani kim ishlab chiqdi desa, bu programmani dizayner ishlab chiqdi. Kodini dasturchi yozdi. Tushuntira oldimi? Kodini dasturchi yozadi. Endi bitta narsani yaxshi tushunaylik. Qayerda dasturchiga talab bo'layotgan bo'lsa, xuddi o'sha yoqda dizaynerga 2 barobar talab bo'ladi. Chunki dasturchidan avval dizayner uni dizaynini qilib berishi kerak, interfeysini chizib berishi kerak. Ana undan keyin dasturchi o'zining ishini boshla oladi. Agar interfeys chizilmasa, agar uni dizayni bo'lmaydigan bo'lsa, dasturchi hech narsa qila olmaydi. Nima sababdan desa, dasturchi osmondan olmaydi, u qayerda nima turadi, qaysi funksiya nima vazifani bajaradi, dasturchi o'zini nima desam ekan, miyasidan u ma'lumotlarni chiqara olmaydi. Uni vizualizatsiyasini, hamma funksional qanaqa holatda ishlaydi, nima knopka qaysi o'rinda turadi, knopka tepada turadimi, pastda turadimi, knopkaning rangi sariq bo'ladimi, ko'k bo'ladimi? Bu narsalarda hammasini hal qiladigan mutaxassis bu dizayner. Qanaqa dizayner ekan? Yoki biz web dizayner deyishimiz mumkin, yoki yana bitta sinonimi bu UX UI dizayner desak bo'ladi. UX UI dizayner yana ham takomillashgan va deylik, tushunarliroq ta'rif bo'ladi. Demak, hozir sizlarga dolzarbligi haqida tushuntirib berdim. Endi savol sizlarga dolzarbligi haqida yaxshi tushunarli bo'ldimi sizlarga? Ya'niki sohani dolzarbligi yaxshi tushunarli bo'ldimi? Agar yaxshi tushunarli bo'lgan bo'lsa 5 baho qo'yamiz. Yaxshi tushunmaganlar bo'lsa, qanaqadir unchalik dolzarb deb hisoblamadim degan bo'lsa 3 qo'yaverasizlar. Men xafa bo'lmayman sizlardan. Hammalaringizda xolisona xursandman. 1 qo'ysalaring ham xursandman. Chunki asosiysi harakat qilyapsizlar, o'zlaringni fikrlaringni bildiryapsizlar. Bu yaxshi. Juda zo'r, juda zo'r. Endi yana bitta sizlarga alohida men bitta narsa ko'rsatmoqchiman. Biz nafaqat deylik, dars berish, mana hozir Social Design Academy bor bizda va agency ham bor. Mana agency'ning servislarini sizlarga bitta tanishtiraman. Qaranglar. Bu reklama maqsadida emas. Misol uchun biz faqat dars o'tish bilan shug'ullanmaymiz. Bizda aksariyat faoliyatimiz nima bilan iborat? Boyagi xizmat ko'rsatish bilan iborat degan ma'noda men ko'rsatmoqchiman. Price listni sizlarga tashladim. Bitta qaranglar, o'zlaring uchun ochib ko'rasizlar buni. Price listni ichida biz servislarimizni yozganmiz. Keyin narx qancha narxdan boshlanyapti? Bitta diqqat bilan qaranglar. Mana landing page design qilamiz. Oddiy bitta sahifali landing page'da boshlang'ich narxi $350 boshlanadi. Ko'ryapsizlar. Misol Abdukarim akanikiga o'xshagan saytni qilishga qancha vaqt ketadi desa, taxminan 2 kun vaqt ketadi. Mana shuni boshlang'ich narxi murakkabligiga qarab belgilanadi. Eng boshlang'ich start oladigan narxi $350. Endi agar u sayt murakkabroq bo'ladigan bo'lsa, ketaveradi, $1000 qarab ham ketadi. Endi multi page degani ko'p sahifali saytlarda boshlang'ich narxi $650 boshlanadi. Mobil ilovalarda boshlang'ich narxi $500 boshlanadi. Yana boshqa narxlar ham bor bu yoqda ko'rsalaring, boshqa servislarimiz ham bor.
logo yana boshqa narsalar bor. Men tashlashdan maqsad buni bitta ko'rib chiqinglar, o'zlaring tanishinglar, ya'niki sohaga bo'lgan talab qanaqa ekanligi va buni xizmat ko'rsatish orqali qanaqa daromad topish mumkinligi. Buni ham tushunish kerak, odam his qilish kerak. Lekin men eng yomon ko'rgan narsam o'quvchilarga sen mamuncha pul topasan keyin bitirgandan keyin deyishi yomon ko'raman. Nima sababdan desa, o'quvchini pulga qiziqtirish eng yomon narsa. Sizlarda maqsadlaring agar pul bo'ladigan bo'lsa uzoqqa bormaysizlar. Chunki qo'llaringa bir normalni pul ishlamagandan keyin odam nima qiladi? 1-2 oy yuratdi, keyin bo'lmadi, pul topa olmadim, ishla olmadim deb turib tashlab ketadi. Chunki boshidan niyat nima edi? Ko'p pul topish edi. Albatta bu sohada ko'p pul topsa bo'ladi. Qachonki maqsadni, niyatni to'g'ri qo'yish olishimiz kerak. Niyat agar pul topish bo'ladigan bo'lsa biz uzoqqa bormaymiz. Niyatimiz mana shu sohada kuchli mutaxassis bo'laman, jamiyat uchun manfaat beraman va oilamga manfaat keltiraman degan bir chiroyli maqsadni qo'ysak, ana unda nima qiladi? Bizni faoliyatimizda baraka bo'ladi. O'z-o'zidan nima katta proyektlar bilan katta daromad topishimiz ham nima Alloh oson qilsa bu hech gap emas. Tushuntira oldim deb o'ylayman hammalaringizga. Xo'p, davom etamiz. Bizni rejamiz bo'yicha dolzarbligini tushuntirib berdim. Deylik, keyingi etapga o'tib ketamiz. Figma va Adobe XD dasturlarining imkoniyatlarini tushuntirishim kerak ekan. Mana shu qismiga o'tamiz. Ana undan keyin esa savol-javob bo'ladi. Sizlar bilan o'zaro savol-javob qilamiz. Dars yuzasidan sabr qilib darsni oxirigacha kuzatayotganlar uchun alohida tashakkur, hammalaringizga rahmat. Davom etamiz. Demak, Figma va bizda Adobe XD dasturlari bor. Bular nima? Figma. Mana figma.com va Adobe XD'ni esa adobe.com saytidan deylik yuklab olish, ko'chirib olish mumkinligi haqida aytgandik. Endi men hozir profilim bo'lganligi uchun hozir to'g'ridan-to'g'ri profilimga kirib ketib qoldi. Hozir ro'yxatdan o'tib qo'yganman nima? Endi ikkalasi ham nima qiladi? UX UI dizaynlarimiz, interface dizaynlarimiz chizish uchun ishlatiladigan dastur. Bular qanaqa dastur deyilsa, men sodda qilib tushuntirib beraman. Kommentariy yozmaymiz, iltimos qilaman sizlardan, chalg'itmanglar. Bu ikkalasi qanday dastur? Vazifasi nimadan iborat? Birinchi, misol sodda qilib tushuntiradigan bo'lsam, hammamiz bilamiz. Nima? Deylik, qassobni bilamiz. Qassobni asosiy ish quroli nima deyilsa, bu qo'lidagi o'tkir pichoq. Bu pichoq bilan nima qiladi? O'sha deylik, molni, qora molni so'yadi, deylik, go'shtlarni maydalaydi, chiroyli holatga keltiradi va nima qiladi? Sotuv rastasiga olib chiqadi. Qassob nima bilan qilyapti bu ishini desa, qanaqadir qo'lida ish quroli bor. Endi yozuvchini, copywriterni ish quroli nima desa, ruchka, qalam deydigan bo'lsak, xuddi shunaqa dizaynerni ish quroli nima desa, Adobe XD, Figma deb turib javob beriladi. Tushuntira oldimmi? Adobe XD bilan Figma nima ekan? Bizni dizaynlarimizni chizib beradigan, ya'niki biz o'sha dasturlarni ichida chizamiz. Chunki u dasturlar ichida funksionallar, hamma imkoniyatlar bor. Biz sizlar bilan mana shu 7 kun davomida mana shu dasturlarda amaliy jihatdan dizaynlar chizib, o'rganib, mana shu dasturlarda faoliyat qiladigan darajagacha nima qilamiz? Ko'rib chiqamiz. Inshaalloh. Sabr bilan hammamiz qatnashadigan bo'lsak, mana shunaqa natijalar bo'ladi inshaalloh. Endi mana shu dasturlarda qaysi biri yaxshiroq deyilsa, imkoniyat jihatidan hozirgi kunda Figma super darajada qulay. Nima sababdan desa, Figmada hozir biz ayta olamiz, hamma imkoniyatlar bor. Misol uchun o'quvchilar uchun kerak bo'ladigan misol deylik, har qanday murakkablikdagi deylik dizaynlarni chizish uchun deylik tullari yetarli va murakkab imkoniyatlarni hosil qilib beradigan qanaqadir suratlarga ishlov berish uchun maxsus pluginlar bor. Hattoki 3D'lar bilan ishlash uchun esa maxsus pluginlar ham ishlab chiqilgan. Adobe XD biroz orqada qolib ketgan bu narsada. Nima sababdan deyilsa, Adobe XD faqat deylik kompyuterga o'rnatiladigan dastur, onlayn holatda ishlamaydigan dastur bo'lganligi uchun biroz imkoniyatlari cheklanib qolgan. Buni yana ham batafsil biz nima qilamiz? Amaliyotlarimiz davomida Adobe XD, Figma'ni imkoniyatlarida boyagi kamchiliklari va ustunli taraflarini ko'rib chiqamiz. Men hozir hammalaringizdan talab qilaman, deylik, Figma dasturini o'rnatib chiqishlaringizni. Nima sababdan desa, Figma dasturi bu deylik, hozir biz faoliyatimizda va mana shu amaliyotlarimizni bajarish uchun eng kerakli bo'lgan dastur. Adobe XD'ni o'rnatish majburiy emas. Uni o'rnatsangiz ham yaxshi, lekin eng birinchi navbatda Figma dasturidan ro'yxatdan o'tinglar, Figma'dan va uni o'rnatib olishlaringizni men sizlardan so'rayman. Xo'p, endi keyingi qismga o'tib ketaveramiz. Xo'p,
Keyingi qismimiz bu ustoz bilan savol-javob. Shaxsan men bilan savol-javob bo'ladi. Ushbu darsimiz hammamizga ma'lum bo'ldi, sohaga kirish va sohaning dolzarbligi, bundan tashqari sohaga tegishli bo'lgan nazariy bilimlarni berish edi. Men maksimal harakat qildim sizlarga nazariy jihatdan sohani tushuntirib berishga. Endi shu bo'yicha kimda savollar bo'ladigan bo'lsa, qo'lni ko'tarsa, men mikrofon ochaman, savollaringizga javob beraman. Xo'p, navbat bilan ketamiz. Men faqat menga noqulaylik bo'lmasligi uchun iltimos so'rayman. Profillaringizga ismlaringizni qo'yib yuboringlar, tushunarli holatda. Qanaqadir tushunarsiz ism qo'yilgan bo'lsa, men murojaat qila olmayman, to'g'ri tushunasizlar. O'shaning uchun profilga ism qo'yib olib turib, qo'llaringizni ko'tarsangiz, men mikrofonni ochaman. Xo'p, Sardor Sardorbekni ochamiz. Xo'p. Assalomu alaykum Sardor. Eshitamiz sizni. Mikrofon ochildi. Aleyküm Esselam ve Rahmetullah. Labbey. Aha, tanıdım. Aha, tanıdım. Aha, labbey. Aha. Men hozir UX UI'ga keyin o'sha grafik dizaynga qiziqish juda ortib ketyapti. Endi juda. Yo'ldagi ish meni to'xtatib qo'yapti, ya'ni UX UI'dan yo'lda qanday ish. Hozir ya'ni ish yengilroq ish o'tkazib ishdan boshlayapman. UX UI'ga qo'shmoqchiman. Xo'p, zo'r. Savolni bitta takrorlayman, boshqalar uchun ham yaxshi tushunarli bo'lishi uchun. Xo'p, Sardorbek berayotgan savollari, ya'ni ki men ayni vaqtda ishlab turibman, lekin meni qiziqishlarim juda ham kuchli UX UI sohasida faoliyat yuritishga. O'shaning uchun o'zimni hozirgi faoliyatimni to'xtatib, UX UI sohasida ketaymi, men shu sohani o'rganib, men shu sohada to'liq ketaymi degan bir ma'nodagi savol beryaptilar. Endi birinchi navbatda men qattiq tavsiya qilaman. Hozir ayni vaqtda kim ishlayotgan bo'lsa, mana Sardorbek siz ishlayapsiz ekan, ishni butunlay to'xtatish to'g'ri emas. Nima sababdan desa, to'g'ri emasligining sababi chunki bu yoqda bizda nima deylik, o'zimizda deylik daromadimiz, umuman bizda hayotimiz uchun zarur bo'lgan mablag' kelib turibdimi? Demak, uni vaqtincha to'xtatib qo'yish mumkin bo'lsa, shunaqa qilish kerak. Qanaqadir vaqtincha tanaffus olish yoki qanaqadir komandirovka deymizmi, qanaqadir ruxsat so'rab 1-2 oyga, 3 oyga misol uchun javob olib turib qilish mumkin bo'lsa, balkim shunaqa yoki ishimizni miqdorini kamaytirish bilan bunga erishish mumkin. Misol uchun, deylik full time, ya'ni full time ishlayotgan bo'lsak, qanaqadir har kuni deylik 8 soatdan ishlayotgan bo'lsak, mana shuni qanaqadir 5 soatga tushirishimiz yoki qanaqadir 4 soat ishlab, qolgan vaqtga deylik, ya'ni yarim stavka ishlab turib, qolgan vaqtga to'liq diqqatimizni o'qishga qaratib turib o'rganishimiz bu zo'r. Keyinchalik mana shu sohani mana yarim stavka ishlayapmiz, kamroq pul olyapmiz, lekin ko'p vaqtimizni o'rganishga sarflayapmiz. O'rganib mana shu sohani yaxshi mutaxassis bo'lib olganimizdan keyin, bu sohada sekin daromad topishi, zakazlar olishni boshlaganimizdan keyin sekin narga yarim stavka ishimizni to'xtatib, keyin to'laqonli UX UI'ga o'tib ketishni tavsiya qilaman. Kimda shunaqa holat bo'lsa, birdaniga ishini tashlab darrov bunaqa qilish o'ziga noqulaylik tug'dirishi mumkin, og'irlik bo'lishi mumkin va oqibatda uzoqqa bormasdan nima qiladi? Odam boy o'qishida ham taslim bo'lib qo'yib, eplamadim, pulim ham yo'q, hozir qiynalib qoldim degan holat bo'lmasin. Hech kimda shunaqa holat bo'lmasin. Ana shuning uchun qattiq tavsiyam, ishi miqdorini kamaytirish kerak edi, o'rganishchi ko'proq diqqatni o'rganishga qaratish kerak. Lekin nima qilish kerak? Ishni bir to'la tashab qo'ymaslik kerak. Tavsiya shu aka sizga. Ustoz. Labbay. Hozir aytdim, injener bo'lishim. Aha. Aha. Zo'r. Men lekin o'zimda oddiy rabochiyaga tushib qolaman. Endi bitta narsa. Buni o'zingiz qanaqa mana mendan maslahat olyapsiz. Xuddi shunaqa uydagilardan, do'stlardan, yaqinlardan mana shu sohada umuman
o'zingizni deylik ishxonangizda ishlaydigan yaxshi do'stlaringizdan maslahat olingda, keyin umumiy bitta qarorga keyin keling. Misol uchun xohlang u deylik oddiy ishchiga o'tib qoladigan yo'nalishga o'tib 3-4 kunda bir marta kelib turib unda ishlang, yoki hozirgi faoliyatingizda ishlab turib qanaqadir ish miqdorini boshlig'ingiz bilan kelishib turib kamaytirib o'qishga ko'proq fokus qarating. Deylik buni maslahat bilan, buni deylik o'ylab ko'rish bilan bir qarorga kelsa bo'ladi. Qilsa bo'ladigan narsa asosiysi. Javob bera oldim deb o'ylayman. Yana savolingiz bormi aka? Ha, salomat bo'ling. Xo'p, salomat bo'ling. Rahmat sizdan. Xo'p. Abduvali, sizni eshitamiz. Assalomu alaykum. Mikrofoningizni yoqib gapirsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum, ustoz, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, rahmatulloh. Labbay eshitaman. Nimasiga savollariga sal nima to'xtalib o'tmoqchi edim. Aha. Tavsiya qilaman, menda ham xato bo'lganda xuddi o'shanday xato. Bu ishdan bo'shab turib, bu sohaga kirib ketishga birdaniga qaror qilmaslik tavsiya qilaman. Chunki menda shunday vaziyat bo'ldi. Doimiy daromadimdan kelayotgan ishni to'xtatib, bu sohaga kirganman. Aha. O'rtada katta xato bo'lgan, i daromad kelish manbaida odam ezatdi. To'g'ri, to'g'ri. Da, daromaddan to'xtab qolsangiz, odam ez boshlaydi. I uje bu sohada keyin stabilni xato yarim stavka bo'lsa ham kirgan holda bu ishni kechga qo'yib ham davom ettirsangiz juda zo'r ish bo'ladi. Juda zo'r tavsiya, rahmat kattakon. Savol yo'qmi? Savollar hozircha yo'q, darsda doimiy kuzatib boraman. Joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p, davom etamiz. Umidjon, sizga do'stup ochilmadimi hozir? Qayta qo'yamiz. Umidjon, gapirsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Ustoz, darslaringizni endi men qatnashdim. Sizni bilganimga bir hafta bo'ldi. Shakras HPSlar darslar bor ekan. Aha. Ichi boladan logotiplarga ko'proq logotip shunaqa reklamalarga qiziqaman shunaqalar yasashga o'zi. Shuni so'rab IT bolaga borsam, bizda bordi katta IT shu sizni tavsiya qilgan videolaringiz men YouTube'dan bir 5 kuncha bo'ldim va shunaqa kelgan bu e'loningiz chiqib qoldi. Birinchi darsga 20 minut kech qolib keldim. Shuncha uncha tushunmay ham qoldim, keyin tushunib ketdim. Shunga men sizdan aytman, faqat o'qiyman. Shunga studentlar bor, qanaqadir kurslar bormi, shunaqa shunga kirish uchun kirib, keyin kengayadi. Men hozir asosan logotipga, reklamaga qiziqaman o'zim. Shunga qanaqa kurslar, qanaqa bo'ladi, qayerda bo'ladi, onlayn bo'ladimi? Men Andijondanman, Namanganda o'qiyman o'zi. Shunga shu bo'yicha kengroq gapirsangiz yaxshi bo'lardi men o'zimga. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Bitta faqat auditoriyadan ruxsat olay, chunki bu hozir faqat dars mavzusida ketyapti, ya'niki kurs reklamasi bo'lib qolib, ya'niki boshqalarni zeriktirib qo'ymaylik degan ma'noda boshqa auditoriyadan bitta so'rov o'qib ko'ramiz. Boshqalarga ham xuddi shu Umidjon bergan savol qiziqmi? Ya'niki Umidjon so'rayapti, "Men mana shu web dizayn, UX UI yo'nalishida qanday o'rganib, mana shu faoliyatni davom etsam bo'ladi? Sizda mana shu bo'yicha kurs bormi? Kurs bo'lsa, u haqida batafsil ma'lumot bera olasizmi?" degan ma'noda savol beryapti. Agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, plus qo'yinglar. Yo'q, shart emas desalaringiz, minus qo'ysalaringiz gapirmaymiz bu haqida. Men sizlardan ruxsat olib turib buni gapiraman faqat. Xo'p. Juda yaxshi. Kerak deb hisoblayapmiz. Ya'niki ko'pchilik hozir bunga plus qo'ydi. Birinchi navbatda biz etaplarga bo'lganmiz. Ya'niki bu sohani o'rganish uchun ikkita etapda o'rgatamiz. Birinchisi bu foundation etapi. Men hozir foundation haqida ma'lumotni alohida bu yoqdan tashab qo'yaman. Xo'p, foundation haqida ma'lumot sal teparoq degan shekilli mana. Men guruhga tashlayman, endi kanalga to'g'ridan-to'g'ri tashlamayman. Xo'p, mana chatimizga tashlab qo'yaman. Kimga qiziqib bo'lsa, o'rganib tanishib chiqsangiz bo'ladi. Xudo xolisa, bizda o'zi qabulimiz bor. Avgust oyidan boshlanadi qabul. Shunga yozilsangiz bo'ladi. Mana e'tibor qilamiz. Men qisqacha tanishtiraman. Foundation nima? Bir oylik foundation. Bunda UX va UI deb design prinsiplari tushuntiriladi. Design prinsipi nima deyilsa, bu qonun qoidalari. Misol, boya sizlarga UX nima ekanligini va UI nima ekanligini tushuntirib berdim. Xuddi shu nima ekanligini tushundik, endi uni amaliyotda qo'llash uchun uni qoidasini, amaliyotda qo'llashni tartibini o'rganishimiz kerak. Shuni o'rgatadigan narsalarning hammasi mana shu foundation kursimizda jamlangan.
Bu kursumuzda mana nimalar kurs ichida nimalar kiradi? Kursda nechta dars bor? Hattoki deylik kursda alohida kitobi bor. Ya'niki UX UI qoidalari degan alohida kitob yozganmiz. O'zimiz jamoa bilan yozganmiz. Bu kitob hozir sizlarga imkon bo'lsa ko'rsataman hozir. Xo'p. Qayoqda ekan endi u? Ha, mana bu yoqda edi. Birinchi guruhimizda bor edi bu. Tebarog'ida. Mana birinchi guruhimiz bitiruvchilarimiz, ya'niki birinchi bitiruvchilarimizda ham turibdi. Adobe XD vazifalari mana UX UI design prinsiplari kitobi mana. Xo'p, mana mana shunaqa kitobi bor. Bu kitobda alohida mana endi qo'llanmadan kitobdan foydalanish tartibi, deylik student tarifiga ega bo'lish, u bizda ya'niki socially agar biz mana shu kursimizga yoziladigan bo'lsa, biz o'quvchilarimizga alohida dasturlarimni ham, ya'niki qanaqa dastur deyilsa, Figma dasturi, yana mana shu yo'nalishda, ya'niki UX UI da ishlatiladigan dasturlarni Socially Design Academy nomidan olishga alohida imtiyoz beramiz. Mana shu haqida yozilgandi tepada. Endi men uni reklama bo'lmasligi uchun, yana ortiqcha boyagi narsa bo'lmasligi uchun tez-tez o'tkazyapman. Yozuvlar tizimi. Yozuvlar tizimi nima ekanligi? Yozuvlarda mana dizaynning 60% yoki 60% dan ko'prog'i yozuvlar tashkil qiladi. Har qanday dizaynga. Misol, har qanday saytga kiraylik, mana har qanday deylik veb-saytni qarasak, yozuvlar hamma joyda yozuvlar bor. E'tibor qilamiz, yozuvlar, yozuvlar, yozuvlar. Mana yozuvlar, yozuvlar, yozuvlar. Endi mana shu yozuvlar bilan ishlashni o'rganamiz. Deylik, yozuvlarda qanaqa tipi bor? Yozuvlarda qanaqa shriftlar berish kerak? Rangi qanaqa bo'lishi kerak? O'lchamlari qanaqa bo'ladi? Ularni joylashuvi qanaqa bo'ladi? Ulardagi kompanovkasi, deylik, yozuvlarning iyerarxiyasi, deylik, ulardagi vizual, deylik, foydalanuvchiga berayotgan balansi qanaqa bo'ladi? Focal point qanaqa bo'ladi? Mana shu narsalarning hammasini qoidasini alohida biz kitob qilganmiz. Va xuddi shu kitobga asoslanib video darslar tashkil qilingan. Ya'niki video darslar xuddi shu kitobni ichida yozma berilgan narsalarni video dars bilan amaliyot qilib turib o'rgatadi. Endi men hozircha darslarni o'zini ko'rsatishim g'alati bo'lib qolsa kerak, ham vaqt ko'p olaradi. Qisqasini aytganda, mana shunaqa tartibda o'rgatilgan kursimiz bor. Bu foundation kursi. Foundation kursini bitirgandan keyin biz katta kursimiz bor. Katta kursimiz 3 oylik kurs. Endi foundation 1 oy bo'lsa, katta kursimiz 3 oy davom etadi. Bu kursimiz full stack UX UI design kursi hisoblanadi. Bu endi boshqacha. Bunda endi murakkab holat. Endi bunga to'g'ridan-to'g'ri 0 bo'lgan odam o'ta olmaydi. Ya'niki boshlang'ich odam o'ta olmaydi. Bunga faqat mana bu yoqqa yozganmiz. Web design foundation kursini tamomlagan o'quvchilar, bizda avvalgi kursimiz bor edi, web design 01 kursimiz. Shu kursni tamomlagan o'quvchilar va bundan tashqari UX UI sohasida faoliyat yuritib, bu sohadan xabardor va mana shu sohada tajriba orttirgan insonlargagina bu kurs qabul qilinadi. Mana shunaqa 3 tipdagi odamlarnigina, o'quvchilarnigina qabul qilamiz. Agar talabga javob bermaydigan, hali bilimi yetarlicha bo'lmagan o'quvchilarni biz foundationga yo'naltiramiz. Birinchi 1 oylik foundationni to'liq tugatishadi. Qonun qoidalarni va to'liq amaliyotlar oxirida deylik, yakuniy loyiha amaliyoti bor. Xuddi shunaqa o'quvchilarimiz yakuniy loyiha amaliyotiga Abdukarim Mirzayev saytini qilib tugatishgan. Mana ko'rib turibsizlar, hozir bu sayt ishlab turibdi. Foundation kurslarimizda o'qigan o'quvchilardan bittasi tayyorlagan. Yana bittasi mana ikkinchi guruhni tayyorlagani Kozimxon akani saytini tayyorlagan, kozimxon.uz. Buni hozir dasturchilar qilishyapti. Bu sayt hali to'liq bitmadi. Chala joylari bor, lekin hozir endi biz dizaynni to'liq bitirganmiz. Ya'niki o'quvchilarimiz bitirgan. O'quvchilarimizni endi natijasini mana bu yoqdan ko'rib olsalaring bo'ladi. Men boya chat joyiga tashadim. Mana kurslarimizda mana o'qigan o'quvchilarimiz natijalarini bu yoqqa bossalaringiz, mana mana shu yerda foundationda o'qigan o'quvchilarimiz tepa qismida chiqadi. Boya Abduvali savol berdi. Bu kishini mana tayyorlagan ishini ham ko'rsalaringiz bo'ladi. O'tsalaringiz mana shu yoqda ishi ochiladi. Mana bu kishi ham xuddi shunaqa Kozimxon akaning saytini tayyorlagan. Bu yakuniy amaliyot loyihasi bo'lgan. Va Kozimxon aka mana shunda ularni o'ziga uchrashganmiz. Alohida mana Kozimxon akani, ya'niki bu kishi bilasizlar, oliy toifadagi deylik biznes trener hisoblanadi. HR management bo'yicha alohida tajribaga ega, xalqaro tajribasi bor. Boyagi islom sivilizatsiya, yo'q, islom xalqaro islom bankida ishlaganlar, adashmayotgan bo'lsam. Shu bo'yicha HR yo'nalishida mutaxassis mana. Ularni oldiga alohida tashrif qilib, ulardan mana shu o'quvchilarimiz sizning veb-saytingizni tayyorlaganligi, boshqasi haqida gapirib berib, keyin undan keyin ularga ma'qul kelganini olishgan va
ularga ma'qul kelgan dizayn mana shu hozir ko'rib turgan dizaynlaringiz. Hali to'liq dasturiy jihatdan tayyorlanmagan xatoliklar bor. Mana strelkalarida, yana ba'zi narsalarda xatoliklar bor. Shular ustida hozir ishlanish prosesida ketyapti. Abdukarim Mirzayev sayti to'liq yakunlangan va bular qabul qilishgan. Va endi 3-chi guruh, hozir 3-chi guruhga biz As-Sodiq, ya'niki Abdumannon Abdulloh domlani saytlarini berganmiz. 3-chi guruhimiz hozir, ya'ni 2-chi guruhimiz to'g'rirog'i, 2-chi guruhimiz ekan. 2-chi guruhimiz aynan shu saytni dizaynini tayyorlayapti. Ya'niki foundationni bitirganlar oxirida pro sertifikat olish uchun mana shunaqa loyihalarni bajarib topshirishadi. Endi pro sertifikat olgandan keyin mana shu sohada umuman o'qigan hamma bitiruvchilarga biz sertifikat beramiz o'zi. Sertifikatlarimiz ham ikkita ko'rinishda, odatiy va pro ko'rinishdagi sertifikatlarni taqdim etamiz. Pro sertifikatlarimiz bu kurs haqida alohida sifatli bitirganligi va mana shu soha bo'yicha fundamental bilimlarga ega ekanligi va tajribasi borligi haqida biz rekomendatsiya, tavsiyanoma yozib beramiz pro sertifikatga. Xo'p, endi katta kursimiz haqida ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, mana socially.designga kirasizlar, mana shu yoqda pastida turibdi yoki men linkini ham tashlab qo'yaman buni. Mana shu yoqdan o'tib ko'rsangiz bo'ladi buni ham. Xo'p, chatga tashlayman, yana o'zlaringiz alohida tanishasizlar. Xo'p, kurslar haqida umumiy ma'lumot shu. Birinchi, hozir sizlar agar o'qimoqchi bo'lsangiz, bu yoqda foundationdan boshlashingiz kerak. Foundationdan keyin katta kursga o'tiladi. Umumiy hisobda 4 oydan keyin sizlar mana shu sohada har qanday murakkablikda, hattoki CRM sistemalar, ya'ni CRM nimaligini sodda qilib tushuntiriladigan bo'lsa, customer management system deyiladi. Ya'niki boyagi klientlar bilan ishlaydigan, klientlar bazasini yig'ib, sotuvni amalga oshiradigan, masalan, o'quv markazlar shunchaki yuritilmaydi, CRM bilan yuritiladi. Misol, uni alohida nima backend qismida o'quvchilarni yo'qlamasi, o'quvchilarni keldi-ketishi, darslarni davomati, misol uchun har bitta to'lovlarni, deylik, tranzaksiyalarni, deylik, bitta kishi qarzi bormi, to'lov qilganmi yoki darsga qatnashmayaptimi, hammasini ma'lumotlarni yig'ib turadigan tizimni biz CRM sistema deymiz. Mana shunaqa murakkab tizimlarni ham tayyorlay oladigan darajadagi mutaxassis bo'lasizlar inshaalloh mana shu 4 oydan keyin. Ya'niki 4 oy birinchi etapda foundation kursi, keyingi etapda full stack kursi bo'ladi. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Keyingi savolga o'tib ketamiz. Xo'p, bizda hozir 15 minut vaqtimiz bor. Shu bilan savollarni to'liq yakunlaymiz. Uzr so'rayman, juda ham ko'p vaqtim yo'q. Hozir yana boshqa qiladigan ishlarimiz mavjud edi. Xo'p, keyingi savolga alohida do'stib ochaman. Rahmat Umidjon savol uchun. Xo'p, rahmat sizga ham javoblar uchun ustoz. Salomat bo'ling. Rahmat. Xo'p, Muhammad Qodir Jo'rayev, Muhammad Qodir Jo'rayev. Eshitamiz sizni. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Alhamdulillah, Xudoga shukr. Labbay, savolingizni beraverasiz. Savolni berishga 1 minut vaqt. Aha. Gruppasigami? Gruppasiga mayli, men linkini hozir sizlarga uzatib yuboraman. Xo'p, linkini uzataman. Yana qanaqa savolingiz bor? Savolingiz bo'lsa bering. Mhm. İnşallah. Alloh nasib qilsin. Salomat bo'ling, joningiz sog' bo'lsin. Xo'p, qayoqdan linkini olardi? Xo'p, manage group. Hozir mana ad member deb bormidi? Mana invite link, mana mana bu yerdan oldik. Xo'p. Xo'p, mana men bu kanalga linkini tashlab qo'yaman. Alohida guruh manzili. Mana. Xo'p. Kimda qanaqa savollar bor? Ketdi, kingisi. Salomat bo'ling. Joningiz sog' bo'lsin. Ketdi. Inomjon. Xo'p, Inomjonga beramiz. Endi Abduvali uzr so'rayman. Inomjonni ochdim. Inomjon. Oh. Rosa ko'p odam qo'shilyapti lekin. Inomjon, eshitamiz sizni. Assalomu alaykum Inomjon. Eshitamiz. Xo'p, Abduvali, emasam siz bersiz bo'ladi savolni. Bular berguncha. Kerak. Foundation kursidan buni siz hozir marafon qilayotgan kursingizda qanday foyda bor? Ya'ni qanday farqi bor? Xo'p, Foundation kurs, aha. Foundation kursi birinchi navbatda premium kurs, ya'ni pulli kurs, premium kurs. Unda alohida har bitta narsa, deylik,
poyetapni nima qilgan, ishlab chiqilgan, alohida tizimlashgan holatda dars o'tiladi. Endi bu 7 kunlik, ya'niki maksimal darajada bu mana shu o'qimoqchi bo'lgan, mana shu sohaga rag'bati bor bo'lgan insonlar uchun maksimal darajada bepul holatda biz kontent tayyorladik. Ya'niki bu maqsadimiz nima? Mana shu sohaga qiziqyapti, o'qib mustaqil faoliyat qilmoqchi bo'lgan insonlar uchun 7 kun qatnashsin, darsdan o'rganishsin, amaliyot qilib ko'rishsin. Va nima qilsa xohlashsa bizni kursda o'qishlari mumkin, xohlashsa o'zlari keyin faoliyat qilib, o'zlari keyin boshqa kurslarga borib qatnashishlari mumkin. Endi bu 7 kunlikda asosiy maqsadi mana shu sohaga kerakli bo'lgan barcha bilimlarni beriladi. Qanaqa? Nazariy bilimlar beriladi to'liq va amaliyotda ham qisman darajada amaliyot qilamiz va qisman darajada men qonun qoidalarini tushuntirib beraman. Hozir men alohida to'g'risi men deylik auditoriya juda ham qiziqayotganligi uchun yana so'rovnoma uyushtiramiz. Xudo xolasi guruhda, kanalda to'g'rirog'i. Ya'niki Michael Flupich degan dizayner bor. Uni deylik User Interface Designing degan bitta kitobi bor. Ana shu kitobni darslik qilib o'tib yubormoqchiman sizlarga. Agar hamma bunga qo'shiladigan bo'lsa, hozir mana bitta plus qo'yamiz. Kitobni darslik qilib o'tishimizni xohlaysizlarmi jonli ravishda? Agar zo'r zerikib qolmaymiz desalaringiz, agar plus qo'yinglar, yo'q, zerikib qolamiz desalaringiz minus qo'yinglar. Men shunga qarab turib sizlarni rag'batlaringizni bilib olaman. Kitob to'laqonli praktikiy kitob, ya'niki amaliyotlarga, keyin boy qonun qoidalarga asoslangan kitob. Mana shu kitobni agar darslik qilib o'tamiz, menga maza bo'lardi desalaringiz, zo'r. Inglizcha kitob, endi men uni nima qilaman? O'zbek tilida o'qib turib, men sizlarga tarjima qilib, nima deyilyapti, nima maqsad bu yoqdan, men o'zbekchada sizlarga uni tahlil qilib, tushuntirib, dars qilib o'tib beraman. Xo'p, zo'r, gap yo'q. Yoqayotgan bo'lsa, nasib qilsa qilamiz mana shu ishni. Foundation endi konkret sizlarga bilim beradi. Konkret mana shu sohaga sizlarni olib kiradi va mana shu sohada faoliyat yuritish uchun qancha bilim kerak bo'lsa, ana shu bilimlarni hammasini beradi. Endi katta kurs nimani beradi unda? 3 oylik katta kursni. Katta kurs endi foundation bera olmagan darajani beradi. Foundationda o'zi sizlarni juniorgacha olib chiqadi. Endi katta kursimiz sizlarni boyagi murakkab CRM tizimlarini, murakkab platformalarni ishlab chiqishdagi boyagi bilimlarni beradi va katta praktikani beradi. Tushuntira oldim deb o'ylayman. Ya'ni 3 oylik praktika bu kichkina narsa emas. Endi 1 oylik boyagi foundation kursi esa sizlarni junior darajagacha olib chiqadi. Pro sertifikat olgan o'quvchilarimiz juniorgacha yetib borgan o'quvchilarimiz hisoblanadi. Tushuntira oldim deb o'ylayman. Xo'p, endi yana ikkita savolga ruxsat beraman, keyin shun bilan live chatni yakunlaymiz. Ruxsat berasizlar. Xo'p, mikrofonlarni o'chirib qo'yaveramiz. Xo'p. Muhriddin, gapirsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Ovozim eshitilyaptimi ustoz? Ha, juda yaxshi. Beraverasiz. Shovqin kelyapti faqat. Assalomu alaykum. Savolim quyidagicha. Aha. Hozir biz vakansiyalarga talablarni ko'rib boryapmiz-da. Shu masalan talablarda har qanday Figma dasturlarini ishlatib olish Photoshop ile XD deydi. Bundan tashqari qiziq tomoni HTML CSS ni ham bilishlaring kerak degan joyi ham bor bir-ikki joylarda. Ko'raman, ayniqsa chet el kompaniyalarining vakansiyalarida, Rossiyaning vakansiyalarida ko'raman. HTML CSS ni bilishlaring kerak deydi. Bu qanaqa ma'noda? Ya'ni buni bazaviy, strukturaviy bilish kerakmi yoki biz verskani ham qilib berishimiz kerakmi bunda? Juda. Yana ikkinchi savol esam agar men hozir HTML CSS ni bilsam, ishga kirishim osonlashadimi? Zo'r, zo'r. Mikrofonni o'chirib turasiz faqat. Xo'p, endi Muhriddin tomonidan juda ham zo'r savol berildi. Ya'niki web dizayn sohasida faoliyat yuritishim uchun HTML CSS ni ham bilishim kerakmi? Ba'zi vakansiyalarda HTML CSS ni talab qilyapti degan ma'nodagi savol bo'ldi. Xo'p, HTML CSS ni bilish mutlaqo ehtiyoj yo'q. Mutlaqo ehtiyoj yo'q. Faqatgina bu endi vakansiya berayotgan kompaniyani o'zini alohida talabi. Misol, bilsang kerak, menga mana shunaqa biladigan odam kerak. Ham dizaynni bilsang ham. Odatda bunaqa holat bo'lmaydi, chunki HTML CSS umuman bu narsalar hammasi front-end dasturchilariga tegishli. Unda agar dizayner bu bilan shug'ullanadigan bo'lsa, front-end dasturchilari nima ish qiladi degan savol tug'iladi. O'z-o'zidan front-end dasturchilari imminda mana shu narsani qiladi. Verskani qiladi. Dasturchi dizaynerlar umuman verskaga aralashmaydi. Faqatgina
dizayner bilish kerak bo'lgan ba'zi narsalar bor. Misol uchun interfeys o'lchamlari, qanaqa interfeys o'lchamlari bilan ishlanadi. Misol uchun veb-saytga kirganda har xil deylik kompyuterlardan kiriladi. Misol uchun meni kompyuterimning ekrani, men sizlarga hozir suratini ham tashlab qo'yaman. Katta ekranli kompyuter. Ekrani katta. Men shu kompyuter bilan men deylik saytga kiradigan bo'lsam boshqacha ochiladi. Kichkina noutbukimdan kiradigan bo'lsam unda boshqacha ochiladi. Tushuntira olyapman-a? Ya'niki nima demoqchiman? Saytni boyagi dizayn qilinganda qanaqa qilib turib moslashyapti ekranlarga. Mana shu moslashuvchanlikni tushunish kerak. Bundan tashqari boyagi dasturchi bilan ishlashni bilish kerak. Biz kurs davomida, ya'niki katta kursimizda bu alohida deylik, alohida bitta sprint qismida bor. Ya'niki biz nima qilamiz? Boyagi dasturchi bilan ishlashni o'rgatamiz. Alohida biz dasturchilar bilan ishlash prosesini darslik qilib yozib olganmiz. Ya'niki mana shuni darslik qilib ishlaganmiz. Misol uchun ularga zadaniya qo'yish, misol uchun dizayner qanaqa turib, deylik, dasturchi bilan ishla oladi. Unga deylik, dizaynni tushuntirib berish kerak. Ignasidan ipigacha hamma narsasi aniqlashtirilgan. Mana shu narsalar talab qilinadi dizaynerdan. Dizayner deylik, kod jihatidan dizayn qanaqa ko'rinishi va qanaqa masofalar saqlanishi, mana shu narsalarni tushunish kerak, lekin u HTMLni yoki CSSni bilish kerak degan narsa yo'q. Tushuntira oldim deb o'ylayman. Endi yana bitta muhim narsa, bu yana bitta muhim narsa, bu nima desa, bilsa yaxshi. HTMLni deylik boshlang'ich darajada, CSSni boshlang'ich darajada bilsa, bu yana ham yaxshi. Qaysi ma'noda his qilib turadi. Dasturchi uchun murakkab narsa qilib yormayapmanmi? Dasturchi buni o'xshata oladimi degan narsani his qilib turadi. Tushuntira oldim deb o'ylayman. Shu jihatdan qanaqadir mana YouTube o'zida qidiradigan bo'lsa, HTML darsi to'lib yotibdi. Mana men YouTube o'zidan qidirib ko'rsataman. Deylik o'zbek, mana deylik HTML darslari o'zbek tilida. Mashg'ulot o'zini ko'rib qo'ysa yetadi. Mana Saidbek aka Arislanov, Zo'r aka brat, juda kuchli mutaxassis dasturlash bo'yicha. Akani yaxshi taniyman. Mana shu akani darslari bor. Misol ko'rib qo'ysa bo'ladi HTMLdan. 1 soatlik, mana 1 soatda HTMLni o'rganamiz. 53 minutlik yetadi mana shuni o'zi. Ortiqcha qanaqadir ichkariga kirish umuman hojati yo'q. Yoki umuman ko'rishi ham hojati yo'q. Agar bizni kursimizda o'qiydigan inson bo'ladigan bo'lsa, umuman ko'rishi hojati yo'q. Nima sababdan deyilsa, chunki bizni kursimizning ichida hamma ehtimollilar, dasturchilar bilan ishlash ehtimolligi, deylik, proseslarda, ya'niki dasturchilar bilan, klient bilan ishlashdagi prosesda qanaqa muammolar duch keladi, klientga zakazni qanaqa holatda topshirish kerak, dasturchiga dizaynni qanaqa holatda topshirish kerak, hammasi hisobga olingan. Chunki o'zimiz klient bilan ishlaymiz. Ya'niki klientlarga biz dizayn qilib beramiz, dasturchilarga dizaynni taqdim etamiz. Mana shularda qanaqa muammolarga o'zimiz uchragan bo'lsak, hamma muammolarni atroflicha biz kurs ichiga joylashtirganmiz. Tushuntira oldim deb o'ylayman. Xo'p, endi oxirgi savolga do'stib beraman. Ustoz, katta rahmat sizga. Qisqagina bitta savolim bor edi, ya'ni portfolioni qaysi platformada qilsa qulayroq? Ya'ni Telegramdanmi, Instagramdan, bir xil Behance'da qiladi. Xo'p. Xo'p, portfolioni zo'r. Xo'p, zo'r savol. Portfolioni qaysi platformada qilgan afzal? Men tavsiya qilardim portfolioni именно Behance'da qilish kerak. Ya'niki UX UI web dizayn uchun Behance eng yaxshi platforma. Bu bo'yicha nasib qilsa darslarimiz davomida, mana shu 7 kun davomida ham alohida deylik, ko'rsatmalar berib, portfolioni nima maqsadlarda tuzilishi va uni tuzishga tegishli bo'lgan eng kerakli bilimlarni berib o'tamiz. Behance eng yaxshi platforma. Nimaga desa, dribble'da to'liq ko'rsatib bo'lmaydi. Hamma qismlarni ko'rsatishga cheklovi bor va pulli qismlari bor. Behance'da deylik, bepul holatda Behance'da o'zi yetarli holatda hamma funksionallar bor, ya'niki prezentatsiya qilishga. Boshqa platformalar shart emas. Behance'da o'zi yetarli holatda. Faqat chiroyli qilib prezentatsiya qilib joylash kerak bo'ladi. Savol uchun katta rahmat, Muhriddin. Keyingi kishiga o'tib ketaveramiz. Xo'p. Akbarjon, oxirgi savolga do'stib beramiz Akbarjonga. Xo'p. Assalomu alaykum Akbarjon, eshitamiz sizni. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Labbay. Bitta savol bor edi. Boyada bugungi darsimizda bu haqda gapirib o'tdingiz. Refactoring UI kitobini qanday qilib foydalansak bo'ladi degan savol bermoqchi edim. Chatga ham yozdim. Aha. Xo'p, refactoring shaxsan men o'zim refactoring UI kitobini sotib olganman. Hozir men ko'rsataman sizlarga.
U kitob o'zi pulli kitob. Ko'pchilik internetga tarqalib yotibdi, lekin o'shani olib turib an o'qiladi. Men maslahatim sizlarga qattiq tavsiya, nimadir foydalansizlar. Mana internetda nima qanaqadir resurs, kitobmidi, dasturmidi, nimadir foydalansizlar, u pulli bo'ladigan bo'lsa, tekin chiqarilmagan yoki tekin probni varianti bo'lmaydigan bo'lsa, uni sotib olib foydalaninglar. Qimmatroq bo'lsa ham pullaring yetadigan darajada, imkoniyat darajasida sotib olib foydalaninglar. Nimaga desa, ana shunda bilimda ham baraka bo'ladi. Nimaga desa, men bilim olayotgan odam har xil g'irom uslublarni qo'llamaslik kerak. Misol mana Refactoring UI kitobi pulli kitob. Men buni alohida sotib olib, katta kursimiz uchun alohida nima qilganmiz? Buni kitob holatiga, o'zbek tilidagi kitob holatiga keltirganmiz. Ichidagi eng muhim 70 dan ortiq tip bor. Mana shu 36 tali kitobga qilganmiz. 70 dan ortiq tipini men full stack UX UI design kursimizga darslik sifatida qo'shganmiz. Endi biz nima qilamiz? Boy o'zimiz ishlab chiqqan kitobni beramiz. Endi asosiy kitobni o'zini, ya'ni inglizcha variantini taqdim etmaymiz. Buni o'quvchilarda o'zi sotib olib o'rgansangiz bo'ladi. Men kitobni linkini tashlab qo'yaman manba sifatida, reklama deb qabul qilmaysizlar, chunki bu sizlar uchun manfaat, o'rgansalaring manfaat. Mana linkini tashladim. Xo'p, endi bu kursimizda men alohida bitta bepul kitobni deylik oldim, ya'niki uni internetdan oldim. Manba sizlarga alohida PDF bilan ham ulashaman. Inglizcha kitob. Buni mana rejamizni ichiga ham kiritib qo'yganmiz. Hozir men bu yerda ko'rsataman sizlarga. Xo'p, rejamizni ochadigan bo'lsak, demak 3-chi kunimizda biz nima qilamiz? UI design tipsni o'tamiz. UI design tips degan alohida kitob bor. Mana shu kitobni PDF holatida tashlaymiz, chunki bu bepul kitob, faqat ingliz tilida. Mana shuni men ichida qonun qoidalari bor, UI dizayndagi deylik muammolarni resheniyalari berilgan. Mana shu narsalarni men o'zbek tilida sizlarga tushuntirib, u narsalarni to'g'ri qo'llash bo'yicha 3-chi darsimizda nasib qilsa tushuntiraman inshaalloh. Xo'p, shunaqa gaplar aka, savolingizga javob bera oldimmi? Yoki to'lmagan bo'lsa, menga yana bildirsangiz, yana to'ldirib javob beraman. Salomat bo'ling. Bo'ladi. Ha, uni taqdim et. Ha, Refactoring UI da bu Refactoring UI 218 betlik kitob. U katta kitob. Biz uni hamma boshidan oxirgacha tarjima qilmaganmiz, chunki u boshidan oxirgacha tarjima qiladigan bo'lsak, bizda to'g'risi hamma ishimiz to'xtab qoladi. Endi juda katta kitobda. Biz uni eng muhim joyini tarjima qilganmiz. Qolgan joyi o'zi kurs davomida berib bo'lingan, ya'niki kursi darsligi, video darsligida berib bo'lingan. Biz faqat 36 betlik kitob bu. Mana 36 bet tarjima qilganmiz. Ya'niki bunda nima tarjima qilingan desa, eng muhim 70 dan ortiq bo'lgan qoidalar bor. Mana birinchi qoida, ikkinchi qoida, uchinchi qoida, to'rtinchi qoida. Endi men buni video dars holatida tushuntirib berganman. Bu kitobni, ya'niki PDF ham alohida PDFni ko'rish uchun ham link beriladi, alohida PDFdan foydalanish uchun, va yana video darsi bor buni. Video darsida mana shu qoidalardan to'g'ri ishlatishga bog'liq bo'lgan alohida darslik qilib ishlangan. Katta kursda shunaqa. Xo'p, Bering mana. Faqat tezroq harakat qilamiz, chunki menda rejalar bor ekan. Aha, labbay. Mana zo'r savol. Endi mana shu kursni katta kursni mana linkini tashladim. Yana bitta tashlab qo'yaman, chunki tepaga chiqib ketib qolgan uchun chatga. Bitta oching mana mana shuni ichini. Ochasizda qarang. Ichida nima o'tiladi o'zi? Mana modullarida, ya'niki bu sprint uslubida o'tiladi. Sprint uslubi umuman boshqacha uslub. O'zi foundation kursimiz ham o'zi boshqacha uslubda o'tiladi. Darslarimiz odatdagi monotonniy holatda, misol bitta mavzuni aytib gapirib berib, keyin uyga vazifa berib, unaqa o'tilmaydi. Sal boshqacharoq proses bilan o'tamiz biz o'zi darslarni. Buni darslarimizga qatnashib ko'rgan o'quvchilardan, mana shu guruhdagi kim qatnashgan deb turib chatga yozsangiz, ulardan so'rasangiz bo'ladi. Dars qanaqa bo'ladi o'zi, boshqa bo'ladi deb savollarni olsangiz bo'ladi. Bu yoqda mana alohida PDF qo'yib qo'yilgan. Mana shuni ko'ring. Ichida nimalar bor? Mana alohida mana bu yerdan PDFni katta qilib ochsangiz bo'ladi. Buni ichida hamma o'sha sizni savollaringizga javoblar bor. Ya'niki birinchi modulning ichida sprintlar bor.
E'tibor qiling, 3 ta modul. Bitta modul 1 oy, ikkinchi modul yana 1 oy, uchinchi modul ham yana 1 oy. 3 ya'ni 3 ta modul 3 oy vaqt oladi. Endi birinchi modulda mana nechtadir sprint bor ekan. Endi mana shu sprintlarda har bittasida nechtadir dars bor. Sprint ichida nechtadir dars bor. Bu bitta katta mavzuda, tushunyapsizmi? Mana misol birinchi sprint layout, grid va composition haqida ketadi. Bu haqida alohida nechtadir darslar qilingan. İkincisi haqida ham nechtadir darslar qilingan. Tushuntira oldim deb o'ylayman. Endi 3-chi modul mana praktikum ketadi. UX va UI ga taalluqli bo'lgan praktikum. Praktikumlarda nomini ham yozib qo'yganmiz. Ba'zilari o'zgarishi mumkin chunki vaqt o'tishi bilan deylik tendensiya o'zgaradi, talab o'zgaradi. Mana shu vaqtda biz deylik mavzularni o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Qisqasi mana shu kursni to'liq bitirganingizdan keyin siz bemalol CRM tizimi bilan ham qanaqadir admin panellar bilan, dashboardlar bilan ham ishlaydigan darajaga yetasiz inshaalloh. Agar o'qiydigan bo'lsangiz shunaqa. Hammaga rahmat. Mani sabr bilan, mana hozir 117 ta inson ekan, eshitganingiz uchun katta rahmat. Va men xudo xolasa maksimal harakat qilaman. Bugun ulgurmasam, ertaga inshaalloh hammalaringizga boyaga pager saytiga deylik fikrlarini bildirgan o'quvchilarimizga hammasiga xudo xolasa nasib qilsa men PDF checklist yuborib qo'yaman inshaalloh. Hammalaringizga rahmat. Live chatimizda keyingi darsimizni ko'rishguncha salomat bo'linglar. Uyga vazifani yana bitta eslatib qo'yay. Uyga vazifani kanalda e'lon qilib qo'yamiz. Uyga vazifani albatta tayyorlaysizlar va uni men vazifani guruhda alohida qanaqa holatda yuborish kerakligini ham vazifani alohida description qismida yozib qo'yamiz. Salomat bo'linglar.